بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رمضان الشريف kunlarida navbatdagi suhbatimizni boshlaymiz. Bugun Imom Muslimda va boshqa sahih to'plamlarda kelgan Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning hadisi shariflaridan birini suhbatlashamiz. Bu hadisi sharif g'ulom va sehrgar qissasi deb nomlanadi ko'p o'rinlarda va g'ulom va rohib qissasi ham deyiladi. Hadis-i şerifini Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den Suhayb radıyallahu anhu rivayet kıyarlar. Bu zat Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin bizden aldıngı ötken ümmetler kıssalarını aytib bergenlerini bizlerge yetkazgenler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytadılar ki sizlerden aldın kana malikun fi man kana qablakum sizlardan oldin bir podshoh bo'lardi zolim podshoh uni bir sehrgari bo'lardi podshoh podshohning yonida sehrgarlik qiladigan sehr o'rgangan bir odami bo'lardi agar podshohga ba'zi ishlar xalq tomonidan e'tirozlar bo'lsa, o'sha sehrgar bilan qo'rqitardi odamlarni. Bundoq qilib tashaymiz, bundoq qilib tashaymiz qilardi. Sehrgar bir kuni podshohga kelib aytdiki, "Shohim dedi, men qarib qoldim, keksayib qoldim. Menga bitta yaxshi ziyrak, zaki bir g'ulom bolani bersangiz, men bu sehr ilmini unga o'rgatib qo'ysam, umr omonat, ertaga o'lib ketish bor." O'lib ketsam bu sehr ilmi menda qolib ketmasin bir bolaga o'rgatib qo'yay dedi. Qishloqdan bir bolani olib kelishdi, yaxshi zakiy ziyrak bolani va sehrgarga shogirdlikka berishdi. Har kuni bola kelib sehrgardan ilm o'rganardi, sehr o'rganardi-da va uyga qaytib ketardi. Yo'lda uyi bilan sehrgarning ta'lim beradigan joyining orasida bir ibodatgo'y, Allohga tavhid aqidasida ishongan bir rohib ibodatgo'y odam bo'lardi. O'sha odamning oldida bola o'tirish odatini chiqarib oldi. Borib o'sha bolaning oldida o'tirib, rohibning oldida o'tirib, uning gaplarini eshitadigan, u bilan suhbatlashadigan uning ba'zi ta'limotlarini ham eshitadigan bo'lib qoldi. Bolaga rohibning gaplari qiziq tuyulardi. Va bola yangi temiz, pok, pokiza qalbdagi bolaga sehrgarning yo'li haqmi, rohibning yo'li haqmi degan ikkilanish yuzaga chiqishi boshladi. Har kuni u rohibning oldida o'tirib, uning suhbatini eshitib sehrgarga borardi. Sehrgar unga o'zining sehrini o'rgatardi. Shu orada bolaning qalbida g'alayon boshladi. Haq, botil o'rtasida. Bir kuni bola rohibning oldida o'tirib, bir oz kech qoldida, sehrgarning oldiga borganda kech qolganligi uchun kaltak edi. Kaltak yeganligini darsdan qaytishda rohibga aytdi. Aytdiki, "Meni sehrgar kech qolganligim uchun urdi" dedi. Nima maslahat berasiz deganda bu sen agar sehrgarning urushidan qo'rqsang, ahlim ushlab qoldi, oilamda bir ish chiqib qoldi deb yolg'on gapir sehrgarga. Agar oilangga borib kech qolishligingdan xavotir qilib, oilangdan qo'rqadigan bo'lsang, oilangga sehrgarni bahona qil. Sehrgar ushlab qoldi, bir ikkita ish buyurdi, shu bilan kech qoldim degin. Dedi.
Ya'ni ilim yo'lida bolaga ilmning ahamiyatiga toy erishgunga qadar, yetishgunga qadar dunyoning voqealik holatidan, voqeaning vaziyatidan foydalanishlik yo'lini o'rgatdi. Sehrgarga yolg'on gapir dedi. Ya'ni oilam ushlab qoldi deb oilangga bo'lsa sehrgar deb gapirgin, lekin mendan olayotgan ta'limingni bildirmagin dedi. Bir kuni bola yo'lda ketib tursa, juda katta bir yirtqich hayvon odamlarni to'sib turibdi. Odamlar u yirtqich hayvonning hamlasidan cho'chib to'xtab turishdi, o'tadigan yo'llarga o'tisha olmayapti. Shunda bola aytdiki, "Mana imtihon vaqti keldi. Ey Alloh," dedi, "agar sehrgarning ishlari san uchun haq bo'lsa, yoki rohibning ishi san uchun haq bo'ladigan bo'lsa, qaysi biri haq? Ya'ni sehrgarning ishi haqmi, rohibning ishi haqmi? Qaysi biri afzal? Men uni bilmayapman. Agar rohibning ishi haq bo'ladigan bo'lsa, bu tosh bilan otaman, u hayvonni o'ldir," dedi. Va toshni otganida hayvonga tegdi, hayvon o'ldi. Va bola bildiki, afzal ish rohibniki, ya'ni Allohgagina ibodat qiladigan, taqvodagi, tavhiddagi odamning ishi, sehrgarning ishi emas. Va bola rohibning o'zining haqiqiy tavhid ustozining oldiga kelib, bo'lgan hodisani xabarini berdi. Aytdiki, "Bugun shunday ish bo'ldi. Sizni ishingiz haq bo'lsa, Alloh menga shu tosh bilan hayvonni o'ldirsin, o'ldirib bersin deb duo qildim, otdim, hayvon o'ldi," dedi. Shunda rohib aytdiki, "Bugun," dedi, "bugun sen mendan ko'ra o'tding. Ustozdan shogird o'tdi. Senga berilgan fazilat, senga berilgan iqtidor menda yo'q," dedi. "Sen endi," dedi, "kelajakda bir qancha imtihonlarga ro'baro' bo'lasan. Shunday imtihonlarga ro'baro' bo'lasanki, o'sha imtihonlarda mening senga ustozlik qilganimni hech kim sotib qo'ymagin, aytmagin, mustahkam turgin," dedi. Qissaning siyoqi shunday boshlanadi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam mana shunday qilib qissani aytib beryaptilar. Qissa hali davom etadi. Shu joygacha ba'zi hikmatlarini o'rganib chiqaylik. Demak, Alloh subhanahu va taolo har bir jamiyatda botil ahllariga quvvat berib, botilni qo'llab-quvvatlaydigan sehrgarlarni ularni atrofida saf torttirib va u botiliga qarshi o'ta zaif ko'rinsa-da tavhid ahllarini, haqiqat uchun kurashadigan, haqiqat uchun doimiy ravishda ilm, ta'lim beradigan insonlar safini ham, haq bozorini ham ro'yobga chiqarar ekan. Yosh go'dak butun boshli saltanatga qarshi tavhid ilmini o'rganib qadam tashlab boryapti. Va yosh bola o'zining ilmiy salohiyati orqali sehrgardan ko'ra rohibning manfaatli, to'g'ri haq yo'lda ekanligini o'rganishga harakat qilyapti. Bu uchun ichidagi g'alayonlarni boshidan kechiryapti va imtihon maydoni kelganda qo'yib yormayapti. Darrov o'sha imtihondan foydalanyapti. Qaysi biri afzalligini bilishlik uchun. Ilm olish yo'lida ba'zan insonlar ochiq oydin, hamma yoqda bemalol garchilik bo'lib ilm olmaydi. Odatda shunaqa bo'ladi. Qadimdan bugunga qadar ham, bundan keyin ham shunaqa bo'ladi. Ilm oladigan odamlarning zimmasida juda ko'p imtihonlar bo'ladi. Ba'zi o'rinlarda odamlar bilan gaplashsangiz, "Bizda madrasalar kam, ilm dargohlari kam, ko'p bo'lganda o'qirdik" deb ayyuhanna solishadi. Lekin ilm dargohlari bo'lsa ham o'sha odamlar o'qiymaydi, o'qiy olmaydi. O'qish, ilm o'rganish juda katta riyozatni, juda katta mashaqqatni, juda katta fidokorlikni talab qiladi. Fidokor bo'lmagan odamdan ilm ahli chiqmaydi. Alloh taolo Qur'oni Karimda
لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم deydi. Sizlar hargiz yaxshilikka erisha olmaysizlar o'zinglar yoqtirgan narsalardan ko'ch voz kechmaguncha. O'zimiz yaxshi ko'rgan hayot, o'yin kulgi, maishat, rohat, dam olish, bunga o'xshagan narsalardan vaqtimizni ajratib, sug'urib olib, zah uyda hamma uxlab yotgan paytda, tahajjud paytida turib Qur'on o'qishga, ilm o'qishga, ulamolarning xizmatiga borib, ularning xizmatini qilishlikka ajrab chiqishlik uchun shuncha narsadan voz kechish kerak. Ana o'shanda yaxshilikka erishadi odam. O'shanda ilmga erishadi. Va bu yo'lda ba'zan siyosiy ma'noda yolg'onlarga ruxsat berilyapti. Bu hadis sahih hadis Imom Muslimda kelgan. Rohibning ilmini, ta'limini olishni berkityapti rohib. Mendan ilm olganingni bildirma. Sehrgarga oilangni, oilangga sehrgarni bahona qilgin, lekin ilmni to'xtatma degan ma'nolarga yo'naltiryapti. Va bola haq yo'lga erishganda Alloh subhanahu va taolo unga karomat bergan paytida u rohibning yo'li haq ekanligini o'zining imtihoni bilan oshkor qilib, ya'ni aniqlab, taftish qilib, tahqiq qilgan paytida rohib unga aytayaptiki, "Sen mendan o'tding" deydi. Bu nimani bildiradi? Olim odam ham fazilatni e'tirof qilishligini bildiradi. Olimning bitta sifati fazilatni ko'rsa e'tirof qilish kerak. "Bu mendan olim, bu mendan fazilatli, bu mendan maqomi baland" deya bilish kerak. Va undan tashqari shogirdiga, "Mana endi olim bo'lding, mana endi fazilatli inson bo'lding, endi butun boshli ihsonlarni to'ri seniki, xohlaganingdek xohlagan maishatingni qilib yurasan" demayapti. Nima deyapti? "Senga yaqin kunlarda imtihonlar keladi" deyapti. "Sen bunga tayyor bo'lgin" deyapti. Imtihonlar insonning boshiga kelishligi bilan ogohlantiryapti. Ya'ni haq yo'lda haqiqiy fazilatga erishgan odamlarning dushmanlari ashuncha bo'ladi. Ya'ni o'sha maqomda, qaysi maqomda darajada bo'lsangiz, o'sha maqomda dushmaningiz bo'ladi. Do'stlik bu juda og'ir sifat. Hamma ham do'stlikni oxirigacha olib bora olmaydi. Do'stlik bu Alloh yo'lida do'st bo'lish, Alloh yo'lida do'stlashish sifatlari bu juda ham imtihonlarga boy sifat. Hamma bu karvonning safida qola olmaydi. Ba'zi imtihonlar bilan, ba'zi sabablar bilan, ba'zi bahonalar bilan man degan do'stlar tushib qoladi yarim yo'lda. Dushman bo'lsa har doim haqqa qarshi kuch bo'lib turadi. Ya'ni dunyo matosida, moddiy matoda kuch bo'lib turadi. Shu narsalardan yaxshi bilish kerakki, Alloh subhanahu va taolodan boshqa do'stim yo'q degan odam yutadi. Alloh subhanahu va taolodan boshqa mening madadkorim yo'q degan odam yutadi dunyoda. Ha. Alloh subhanahu va taoloning do'stligigina sodiq. Qolgan do'stlarda bir bahona kerak. Do'stman degan kalimasiga vafo qila olmay qolishlik uchun bir sabab qidirib yashaydi odamlar. O'sha sabab topilgan kuni "Men senga aytgan edim-ku, sen o'zi shunaqa eding-ku"dan boshlaydi. Demak, fazilatga erishsa, ahli tavhid, ahli ilm bo'ladigan bo'lsa, albatta imtihoni bor uni. Fa in ubtidita fala tadullu alay. Agar qachonki seni ushlab imtihon qilishsa, qiynassa, men haqimda so'raysa, meni aytmagin dedi rohib shogirdiga. Bola shunday fazilatga erishdiki, endi u uning o'zining qo'lida ko'rlarni davolaydigan, mahov peslarni davolaydigan, turli xil kasalliklarga duchor bo'lgan odamlarni Allohga duo qilib davolaydigan maqomga chiqdi. Buning shoni shavkati
nomi butun shaharga yoyildi. Bir kuni podshohning yonida yaqin o'tirgan maslahatchilardan biri, eng yaxshi do'stlaridan biri ko'zi ko'rdi. Bu odam bolaning shavkatini, bolaning shuhratini eshitib, uni oldiga bordi va juda ko'p mol dunyo mablag' bilan olib borib aytdiki, "Ey bola," dedi, "agar menga," dedi, "ko'zimning ko'rligidan shifo qilib bersang, ushbu narsalarning hammasini senga beraman," dedi. Deganda bola aytdiki, "Faqola inni la ashfi ahadan innama yashfillah," dedi. "Men hech kimga shifo bera olmayman," dedi. "Shifoni Alloh beradi," dedi. Agar sen Allohga iymon keltirsang, Allohga duo qilaman, ko'zing tuzaladi. Ko'zi ojiz odam o'zi odatda musibatga, kasallikka uchragan odamlarning har narsaga osilgisi keladi. Nima qilib bo'lsa ham tuzalgisi, nima qilib bo'lsa ham shu darddan xalos bo'lgisi keladi. Bolaning bu gapidan u ko'zi amo odam, ko'zi ojiz odam podshohning eng yaqini, ya'ni Allohga iymon keltirdi. Allohga iymon keltirish u mamlakatda jinoyat edi. Nimaga? Podshoh o'zini xudo derdi. Podshoh o'zini xudo deb sehrgariga ishonib, atrofdagi odamlarniga qo'rquv solib yashardi. Hammani tazyiq bilan, kuch bilan ushlab turaman deb o'ylardi. Shu Alloh degan kalima bir kishining og'zidan chiqsa, uni darrov yopishlikka, uni o'ldirishlikka, yo'qotishlikka urinardi. Chunki o'zini xudoman derdi. Uning tushunchasida boshqa xudo chiqib qolishligi uning saltanatiga xavf tug'dirardi. Podshohning eng yaqini ko'zining tuzalishligi evaziga Allohga iymon keltirdi va bola duo qildi, haligi odam tuzaldi. Ko'zini tuzalgandan keyin podshohning oldida bir kun o'tirsa, podshoh aytdiki, "Ko'zing qanday tuzaldi?" dedi. Deganda uning do'sti endi, "Alloh tuzatdi ko'zimni," dedi. Podshoh, "Ye, mendan boshqa ham xudoying bormi senda?" dedi. "Seni ham, meni ham xudoyim Alloh," dedi. Shunda haligi podshohning qahri, g'azabi qo'zg'adi va u o'zining yaqini, eng yaqin jalisi bo'lgan odamni qattiq azobladi. Iymondan qaytishlikka majburladi. "Kim o'rgatdi senga buni?" dedi. "Kim bu gapni senga gapiryapti?" dedi. Qattiq azob, qiynoq, qattiq tazyiqdan keyin odam chidamasdan turib bolani sotib qo'ydi. Sehrgarga qatnab turgan bolani sehrgardan tashqari joyda tavhiddan, ilmdan dars berayotganligini bilib qoldi. Va bolani olib kelishdi. Bolani ham juda qattiq qiynashdi. Shu darajada qiynashdiki, bola ham ilmni kimdan olganligini sotib qo'ydi. Rohibni olib kelishdi. Rohibni ham o'tkazib qo'yishib, iymondan qaytishlikka, podshohni xudo deb tan olishlikka majburlashdi, tazyiq qilishdi. Tabiiyki, rohib bu narsalarga tan olmagandan keyin rohibning boshidan arra qo'yishib, tirik holda arralab ikkiga bo'lib o'ldirishdi. Mana shu hodisalar tarixda bo'lgan hodisalar. Bu sodiqul masduq, har bir gapi tasdiqlangan, sodiq bo'lgan zotning muborak kalomlaridan chiqayotgan gaplar bular. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Makka davrida iymon mash'alasini yoqib, baland ko'tarib, barchani tavhidga da'vat qilayotgan paytlarida ojiz odamlar, qullar iymon keltirdi. Puli yo'q odamlar iymon keltirdi. Shunda o'sha iymon keltirganlarning ichida Xobbab ibn Arabt radhiyallohu anhu ham bor edilar. U kishi bir xotinning qo'lida ishlaydigan temirchi edilar. Temir bilan shug'ullanardilar. Iymon keltirganlarini bilgan xo'jayini, ya'ni hojasi, ayol kishi Xobbobni juda qattiq qiynab tashadi. Shu darajada qiynadiki, Xobbob radhiyallohu anhu keyinchalik bu hodisalarni gapirib berganlar. O'ta qiynalib ketganlaridan
badallarida insonning badanining surati yo'qolib ketgan edi. Madinaga borganlarida Hazrat Umar radhiyallohu anhu Xabbobni chaqirib olib aytadilar: "Xabbob, ilk iymon keltirgan kunlaringdagi og'ir kunlaringni gapirib ber", dedilar. "Bir yerkangni ko'rsat", dedilar. "Meni xijolat qilmang, uyaltirmang, ey Umar", deb yig'lardi Xabbob. Chunki og'ir kunlarni haq Robbim Alloh deganligi uchun cho'g' ustida badallar erib ketgunga qadar qiynalgan Xabbob u kunlarni eslashlik bilan ozorlanardilar. Badallarda shunaqangi teshiklar bor edi, bolalar qo'llarini suqib o'ynashardi. Hatto deydilar, o'sha olovning ustiga xuddi qo'yni qovurganni singari, bugungi kunda mangal deyapti-yu, mangalga qo'yganni singari ustida shu ishni qilishardi. Xabbobning badanidan chiqqan suv, ter olovni o'chirardi. Shu darajada qiynalib ketganligidan Makka davrida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning oldilariga kelib: "Ey Allohning rasuli, qiynalib ketdik. Bu haq yo'ldamizku biz axir. Bu mushriklarning haqqiga duoibat qiling. Alloh taolo ularning balosini bersin", dedilar. Deyishga haqli edilar ham. Shu deydigan darajaga yetgandilar. O'ta og'ir kunlarni boshidan kechirayotgandilar. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam: "Ey Xabbob, shak qilyapsan", dedilar. "Bu biz olib kelgan tavhid yo'lining haq ekanligiga shaking bormi?" dedilar. "Allohga qasamki, bu haq g'alaba qozonadi. Bizdan oldingi ummatlarning iymon keltirganlari uchun boshlariga arra qo'yib ikkiga bo'lib tashlashgan paytlarida ham iymonlaridan voz kechmadilar, kechishmagan dedilar. O'shanda mana shu odamlarga ishora qilganlar. Ummatdan oldingi bo'lgan holatlarda iymoniga hujum, tajovuz bo'lgan paytida boshidan arra qo'yib ikkiga bo'lib tashlagan paytida ham iymonidan voz kechmagan odamlar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Xabbob ibn Aratga shuni ishora qilganlar. Va aytganlarki, bashorat ham berganlar: "Bu din tez kunlarda g'alaba qozonadi. Hazarul Mavtdan Barakul G'amotgacha yoki falon joydan fiston joygacha, quyosh chiqar joydan quyosh batar joygacha bo'lgan joylarda yosh go'dak boshida savatda tillo bilan yo'lga chiqadi, masofaga yetib borgunga qadar balog'atga yetadi, boshidagi tillo bir misqol kamaymaydi", ya'ni shunaqa adolatni o'rnatadi. Odamlar bo'risini, qo'yini bo'ri yeb qo'yishligigina xavotir qiladi. Umuman zulm degan narsa bo'lmaydi, islom shuni o'rnatadi, dedilar. Shak qilmagin, dedilar. O'sha Xabbob ibn Aratning hodisasidagi aytilgan boshlari arralanganlardan bir misol bu bugungi hadisdagi o'rganayotgan odam. Xabbob ibn Arat aytadilarki, "Mening xo'jayinim hamma ozorni, hamma azoblarni boshimga soldi, lekin eng og'iri", deydilar, "temirdan iskanja yasab, uni qizdirib boshiga kiydirib qo'yar ekan. Shunda duo qilgan ekanlarki, Alloh taolo shu Xabbobni endi iymoni payg'ambar alayhissalotu vassalomga kelib mushriklarni duoibat qiling deganlari o'zlari o'zini xo'jayini duoibat qilishga undagan. Shunaqa o'tib ketgandan keyin o'sha xotinni, zolimi bo'lgan xotinni duoibat qilganlar. U zolima xotin bosh og'rig'iga duchor bo'ladi umrining oxirida. Shunaqa qattiq og'riqqa duchor bo'lar ekanki, o'sha Xabbob ibn Arat uchun tayyorlatilgan iskanja temirni qizdirib boshiga kiyib yotar ekan. O'ziga o'zi kiydirib qo'ydi Alloh taolo. Boshning og'rig'idan, ichkaridan bo'layotgan og'rig'ini bosish uchun tashqaridan boshiga iskanja kiyar ekan o'zi. Ha, iymon hech qachon mag'lub bo'lmaydi. Bir oz ko'rinishida mazlumga o'xshab turiladi. Bir oz egiladi, bukiladi, eshiladi, lekin sinmaydi.
rohibni aralab tashlashdi. İmondan qaytmadi. Keyin podshoh o'zining yonidagi haligi do'stini ham majlisini iymondan qaytishlikka majburladi. U ham iymondan qaytmadi, uni ham boshiga arrani qo'yib aralab olishdi. Ikkiga bo'lib tashlashdi, iymondan qaytmadi, o'ldi. Endi bolani iymondan qaytarishga majburlashdi. Qaytasan iymondan deyishdi. Yo'q, qaytasan deyishdi. Menga iymon keltirasan deganda, yo'q dedi, men Allohga iymon keltiraman dedi. Endi bolaning shovshuvi masalasi, mavzusi butun shaharga tarqagan. Hamma mishmish gapirib yuribdi. Eshitdinglarmi deb yuribdi. Shunaqa bola chiqibdi, podshohga qarshi chiqyapti ekan. Podshoh xudo emas ekan. Yagona Alloh boshqa ekan. Bizni ham, sizni ham yaratgan Alloh bor ekan degan gap tarqagan allaqachon. Bolani faqat bu gaplarni ommaviy ravishda hamma hali isbotlagani yo'q. Ba'zilar ya qo'ysangchi deydi, ba'zilar qo'y bunaqa siyosatga aralashma deydi, ba'zilar undoq, ba'zilar bunday deb ikkilanib turgan payt. Podshoh aytdiki, bu bolani toqqa boringlar, tog'da unga taklif qilinglar. Iymondan qaytsa qaytdi, qaytmasa tog'dan otib yuboringlar deydi. Dedi. Podshohning navkarlari, askarlari bolani toqqa olib borishib, tog'ni tepasidan turib iymondan qaytsang qayt, qaytmasang tashaymiz deganda duo qildi bola. Ey Alloh, sen bularni o'zingning qudrating bilan xaloq qil, menga najot ber dedi. Duo ijobat bo'ldi. Tog' bitta silkinganda atrofdagi hamma to'kilib tushdi. Bola yana tirik holda podshohning oldiga qaytib keldi. Endi podshohga qaytib kelishida ham hikmat bor. Tavhid egalari, da'vat egalari ilm o'rganib, tavhidni o'rgangandan keyin o'zida berkitib yuraverishligi, qochib yuraverishligi ham to'g'ri emas. Chunki umr oz, fursat kam, vaqt tugab boryapti. Biz siz o'rgangan narsalarimizni yoyishlikka, tarqatishlikka ma'murmiz. Bularni tezlikda o'zimizning farzandlarimizga, bizdan keyingi keladigan avlodlarga o'rgatib qo'yishimiz kerak. Oddiy bir podshohning sehrgari qilayotgan tashvishni biz undan chandonini qilishimiz kerak. Sehrgar nima tashvish qilyapti? Qarib qoldim, oy podshoh, men o'rnimga bir bolani ber, tarbiyalayin. Mendan keyin ilm qolsin, deyapti. Ya'ni sehr ilmi bo'lsa ham qolsin, deyapti. Biz tavhid ilmini qoldirishimiz kerak. Nima bo'lgan taqdirda ham podshohning oldiga qaytib kelyapti, zolim podshohning oldiga. Yana o'limga hukm qilgan edi uni. Qaytib kelyapti. Ha, nimaga qaytib kelding? Men o'lmadim. Buni daryoga olib boringlar. Iymon keltirsa keltirdi, ya'ni meni xudo deb bilsa bildi, o'zining iymondan voz kechdi, kechdi, bo'lmasa daryoga tashlab yuboringlar dedi. Yana daryoga olib borishdi, yana bola duo qildi, hamma cho'kib ketdi, bola qaytib keldi. Yana qaytib keldi tavhid da'vatchisi bo'lib. Podshohning tamomila makrlari, xiylalari cho'kib boryapti. Bitta-bittadan iplarini so'kiyapti bola. Uning makr bilan o'ralgan pardasini yirtiyapti bola. Yosh go'dak. Shunda bola aytdiki, "Meni o'ldira olmaysan," dedi. "Bitta yo'l bor, o'sha yo'lni qilsang meni o'ldirishing mumkin." "Nima yo'l?" dedi. "Yo'l shuki, butun xaloyiqni bir maydonga to'playsan. Va meni bir daraxtga bog'laysan. Va mening o'qdonimdan o'qni olib, mana shu bolaning Robbi nomi bilan deb otasan. Ana o'shanda o'laman," dedi. Podshoh qo'rqib turgan narsasi butun xaloyiqqa tavhid kalimasining yoyilib ketishligi edi. Lekin podshohning shaxsiy tushunchasiga ko'ra bolani o'ldirish bilan bu narsani men oldini olaman deb o'yladi. Va butun xaloyiqni bitta katta maydonga yig'ib, bolani daraxtga bog'lab, uning o'qdonidan o'qni olib, bolaga qarab butun bor ovoz bilan mana shu bolaning Robbi nomi bilan deb o'qni otganida o'q bolaning chakagiga tegdi va vafot topdi. Shaharda mishmishlar, ikkilanishlar, ba'zi sadoqatli odamlarning gaplari
turli xil mezonda bo'lib odamlar kim haq, kim nohaqligiga tomosha qilib turishgan edi. Lekin bolaning oxirgi hamlasi butun xaloyiqni iymonga kelishiga sabab bo'ldi. Butun xaloyiq bildiki, bolaning Robbi haq. Chunki toqqa olib borganda, otib borganda o'lmadi. Boshqa hamma o'lib ketdi. Daryoga olib borishganda hamma cho'kib ketdi, bola o'lmadi. Endi bolaning haq yoki nohaqligi to'g'risidagi ikkilanish uni butun xaloyiqning ko'z o'ngida bolaning Robbi nomi bilan deb otilgan o'q bilan bola vafot topganligini ko'rganda butun shahar iymonga keldi. Biz bolaning Robbiga iymon keltirdik deyishdi. Shunda podshohning atrofidagi maslahatchilar podshohga aytishdiki, ana sen qo'rqgan narsa yuzaga keldi deyishdi. Butun insoniyat, butun shahar iymonga kelib ketdi deyishdi. Seni Alloh masligingni, seni Xudo masligingni da'vo qilishyapti. Deganda podshohning jazavasi 100 chandon ortdi. Butun shahar bo'ylab xandaq qazittirdi. Xandaq qazitib, xandaqlarni cho'g'iga to'ldirdi, olovga to'ldirdi. Va har bir xaloyiqni ro'yxatga olib, bitta-bittadan oborib, o'sha xandaqning olovining tepasida uni iymondan qaytarishga urinardi. Iymondan qaytmaganlarni o'tga otardi. Navbat qo'lida bir go'dagi bor ayolga keldi. Ayol xandaqdagi xandaqdagi olovni ko'rib chekindi. Lahcha cho'q. Tushgan odam qovurilib qolyapti. Qo'lida bola. Iymondan qaytdi deyishdi. Olovni ko'rib bir qadam orqaga chekindi. Chekinganda qo'lidagi bola ona san haqdasan dedi. Go'dak, emizikli go'dak tilga kirdi. Ona biz haqdamiz dedi. Orqaga qadam tashlama dedi. Qur'oni Karimda Ashabul Uhdud surasi shular haqida nozil bo'lgan. Uhdud egalari. Choh qazib, olovga to'ldirib, ularni iymonlaridan qaytarishlik uchun o'sha olovga tashlashdi. Boshqa bir rivoyatlar ham bor. Ona bolaning daldasi bilan, iymonning quvvati bilan o'zini o'sha quduqqa tashlaganda, olovli quduqqa tashlaganda, olovga yetib bormasdan Alloh subhanahu va taolo ularning iymonini oldi. Ular u og'ir kunlarni, og'ir vaziyatlarni ko'rishmadi. Alloh subhanahu va taolo ularga najot berdi. Hazrati Umar radhiyallohu anhu dan ham bir rivoyat bor ekan, asar bor ekan, o'sha bola Bani Isroilda bo'lgan. Bolaning jasadi hali hanuz yer yemagan holda turibdi ekan. Hozirgacha ba'zilar hozirgacha deydi. Hazrati Umar radhiyallohu anhu o'sha bolaning jasadini topganlari, ko'rganlari to'g'risida ba'zi asarlarda gaplar bor ekan. Voqeadan juda ko'p foydalar olish mumkin. Bu hadis
sahih hadislardan İmam Müslim'de kelgan rivoyat. Voqeaning o'sha onani chuqurga o'zini tashlashligi bilan tugatilgan. Hadis sharifda shu bilan tugaydi. Mavzu yopiladi. Rivoyatlarning ko'p turli tariqlarida turli xil qo'shimchalar, kamchiliklar, nuqson ko'plar bor. Umumiy ma'no shu. Endi hadis sharifdan olinadigan bir qancha foydalar bor. Ulamolarimiz juda ko'p foydalarni chiqarishgan bu hadisdan. Birinchi hadis sehrgarlik ham hattoki ilm bilan bo'lar ekan. O'zi sehrgarlik qiladi. U ham qandaydir uyqudan uyg'onsa odam sehrgar bo'lib qolmas ekan. Ilm bilan, o'qish bilan, ta'lim bilan bo'lar ekan. Hatto sehrgar o'zidan keyingi odamlarga ta'lim bilan o'zining ilmini qoldirishligini tashvishini qilyapti. Buni biz bilishimiz kerak. Ya'ni sehrgarlikkaki ilm kerakmi? Boshqa narsalarni qachon bir domla ko'rib qolsam so'rab olarman deb yashash to'g'ri emas ekan. Ta'lim kerak ekan, ilm o'qishimiz kerak ekan. Dinimizni tavhid, aqida, fiqh ilmlarimizni biz mukammal ravishda o'zlashtirishimiz uchun ta'lim kerak ekan. Bunga mas'ul shaxslar, bunga mutasaddi odamlar ta'lim tizimini, ta'lim sistemasini tezlikda isloq qilishi kerak ekan. Odamlarni tezlikda odamlar uchun manfaat beradigan foydali ilmlarga yo'naltirish kerak ekan. 1850-yillarda bizni O'rta Osiyoda, misol uchun O'zbekiston, Qozog'iston, Qirg'iziston deng, shu xalqlar bilan Yaponiya xalqi iqtisodda ham, texnologiyada ham, ilm fanda ham, madaniyatda ham, shaharsozlikda bo'lsin, hamma sohada bir xil saviyada bo'lganmiz. Bir xil ularning ortiq joyi, bizning kam joyimiz bo'lmagan. 1850-yillarni statistikasi bu. Va nima bo'ldi? Biz mustamlaka jamiyatga aylanib qoldik. Boshqa millat kelib bizni bosdi. Dinimizni, tariximizni, tilimizni, harfimizni, axloqimizni, madaniyatimizni, hamma narsamizni rasvosini chiqardi. Va bugungi millat sifatida bundan 28 yil oldin ularning iskanjasidan qutulib chiqdik. Mustaqil bo'ldik. Yaponiya nima qildi o'sha davrlarda? Yaponiya ta'limga kuch berdi. Nimaga Yaponiyada bu qadar kuchli rivojlanish, taraqqiyot bu qadar kuchli degan savolga ular aytishadi. Biz deydi, o'qituvchiga vazirni, ministrni, podshohni ya'ni oyligini berdik. O'qituvchiga diplomatni daxlsizligini berdik deydi. O'qituvchini boshimizda ko'tardik, o'sha o'qituvchi bizga boshi millatni boshida ko'taradigan kadr yetishtirib berdi. Bizda o'qituvchilarning holi qanday, ahvoli qanday? Isloq qilish boshlash kerak. Bugun boshlasak 100 yil, 150 yilda biz Yaponiyaga o'xshagan taraqqiyotga erishishimiz mumkin. Balki undan oldin erisharmiz, chunki biz qobiliyatli millatmiz. Biz tarixida hech narsasi yo'q millat emasmiz. Tarixida butun dunyoga ustoz bo'lgan millatmiz. Ta'limni boshlashimiz kerak. Aqidamiz, e'tiqodimizni shakllantirib, shu bilan insoniyatga foyda keladigan ilmga bosh qo'shishimiz kerak. Ba'zi joylarda, qishloqlarda ro'za tutganligi uchun bolalarning og'zini ochayotgan o'qituvchilarni qanday tushunish mumkin? Shular qanday qilib xalqqa, millatga kadr yetishtirib beradi? Kimni yetishtirib beradi bular? Eski o'sha bizni tamomila saviyamizni, taraqqiyotimizni, dinimizni, madaniyatimizni rasvosini chiqargan dahriylarga havas qilib og'iz ochtiryaptimi shular? O'shalarga o'xshatmoqchimi? O'sha tuzumni havas qilyaptimi? Yo'q. Chuchvarani xom sanabdi. Biz mustaqil bo'ldik. Biz endi u dahriy bo'lgan,
o'zini maymunning avlodiman deyishlikdan xijolat qilmaydigan saviyasizlarning tuzumini havas qilmasligimiz kerak. Biz e'tiqodli, aqidasi butun yosh avlodni yetishtirishimiz kerak. Bu avlod kelajakda xalq uchun, millat uchun, insoniyat uchun juda katta foydali ishlarni qila oladigan ilmiy salohiyatga ham ega bo'lish kerak. Oddiy sehrgarlikka ta'lim kerak. Deyapti mana hadis sharifda ko'rinib turibdi. Nimaga biz boshqa sohalarni, foydali sohalarni ta'limsiz tashlab qo'yamiz? Albatta urinishlar, harakatlar bor, lekin tezlikda juda ham sur'at bilan bu narsalarga harakat qilishimiz kerak. Millat o'raloq hammamiz o'g'limizni, farzandimizni ilmga, ta'limga tezlikda yo'naltirishimiz kerak. Yaxshilik bilan yomonlikni ilm o'rganishlik paytida solishtirish uchun o'rganishlikka ruxsat borligiga dalil bu hadisda. Ikkinchi foydasi. Ham sehrgarlikni o'rganyapti, unga o'zining hayoti hali haqni bilmasdan turib ro'baro bo'lgan, lekin shuning ro'barosida sehrgarning ilmini tashlab olib turib, darrov borib rohibning ilmiga kechayu kunduz o'tirib olishlik joiz emasligiga, ya'ni ikkalasini ham jamlashning imkoni borligiga dalolat qilyapti. Ya'ni shunaqa o'rinlar borki, ikkalasini jamlash kerak. Maktabga borg'izmasdan faqat Qur'on o'qitayotganlarimiz, maktabga borg'izmasdan bolalarimizni, ya'ni maktabda haqiqatda ilm, fan to'g'ri ma'noda, to'g'ri kadr yetishtirish ma'nosida bizlarga to'g'ri nizom tuzilgan bo'lsa, ularni maktabdan mahrum qilib, faqatgina bitta joyda hamma narsani yig'ishtirib, Qur'on o'qitishlikka vaqtini ajratib qo'ymasligimiz kerak. Qur'onni ham o'qitishimiz kerak, ilmni ham o'qitishimiz kerak. Misol uchun deylik, 8 yillik o'qish sistemasi. 8 yilning 4 yilida Qur'onni tamomila yodlab, shu bilan birga boshqa fanlarni ham o'zlashtira olishi mumkin bo'lgan sistemani ishlab chiqish mumkin. Bunaqa nizomlar bor. Butun dunyoda bor shunaqa nizomlar. Uni ishlab chiqish mumkin. Rasman bu narsalarni yo'lga qo'yishimiz kerak. Millat o'laroq hammamiz bunga urinishimiz, harakat qilishimiz kerak. Natijasi bir qori, yaxshi murattab, axloqi yaxshi odamlarimiz bor. Dunyo maydonida ko'p narsalardan mahrum bo'lib qolgan. Qobiliyat ma'nosida ular Alloh subhanahu va taoloning kalomini yodlashgan, bu eng katta fazil. Buni boshqa fazilga almashtirib bo'lmaydi, qorilarimizga, boshimiz ustiga. Lekin millatning kelajagi uchun injenerlar kerak, doktorlar kerak, arxitektorlar kerak, ilmiy asosda urug'chilik bilan shug'ullanadigan odamlar kerak, ilmiy asosda dehqonchilik qilishligini o'rniga qo'yadigan odamlar kerak. Qur'onimiz o'zimiz bilan, iymonimiz o'zimiz bilan, tavhid, fiqh, aqida, tasavvuf o'zimiz bilan, lekin millatimizga kelajakda ilm qoldirishimiz kerak. Buni tashvishiga bu hadis shariflardan, shu hadis shariflar yog'dusida harakat qilishimiz kerak bo'ladi. Karomatning haq ekanligiga ham bu hadis sharif mana dalil bo'ladi. Karomatlar bor. Karomat payg'ambar bo'lmagan odamlarga Alloh subhanahu va taolo tomonidan dunyo sabablarining qonuniyatlariga bo'ysunmaydigan ba'zi fazilatlarni berishiga aytiladi. Alloh taolo o'sha fazilatni unga beradi. U fazilat dunyodagi qonuniyatlarga bo'ysunmaydi. Arximed qonuniga bo'ysunmaydi. Kvantum qonuniga bo'ysunmaydi. Newton qonuniga bo'ysunmaydi. Shu joyda to'g'rilab ketaylik jumlalarni.
Arximed qonuni deganda ko'pchilik Arximed o'zi kashf qilgan, o'zi to'qigan qonun deb o'ylar ekan. Dahriylar shunaqa deb o'ylashar ekan. Dahriylarning tushunchasi shunaqa-ku o'zi, biroz kallada ishkol bor. O'sha ishkol bilan tushunishadi. Newton qonuni desa, Newton to'qib chiqqan, Newtongacha bu qonun yo'q deb o'ylashar ekan. Misolni aytganman, ko'pchilik biladi bu yerda, bilmaganlarga yangilik, bilganlarga takror. Abdulla Karimov degan bir dahriy bo'lardi, shu bir kun menga savol berdi. Bu endi Taborak surasida qushlarni osmonda kim ushlab turibdi? Faqat Rahman zotli Alloh ushlab turibdi degan oyatni o'qigan va shuni menga raddiya qilish uchun savol beryapti. Qush osmonda nima asosda uchadi deyapti. Deganda men aytdimki, qush osmonda Allohning qonuniyati asosida uchadi dedim. Desam, ya xato qildingiz, noto'g'ri dedi. A nima to'g'ri desam, Arximed qonuni bo'yicha uchadi dedi. Aerodinamika qonuni bor. Arximed qonuni bo'yicha uchadi qushlar dedi. Ha, unga keyin savol berdim. Arximeddan oldingi qushlar uchmaganmi? Arximedgacha qushlar uchmagan, Arximed aerodinamika qonunini topgan, keyin qushlarga aytganki, mana qonun bo'yicha uchinglar deganmi? Shunchalik saviyada, ya'ni dahriylarning tushunchasi shu. Biz musulmonlar nima deymiz? Har qanday qonunni kashf qilinadi. Bor qonuniyat ochiladi. Bor qonuniyat ochiladi. O'sha qonuniyatlarga bo'ysunmasa, quruq odat bo'ladi, karomat bo'ladi. Odamlarga shu karomatlar borligi, berilishligi mana hadis sharifda keyingi foydada sanalyapti. Va bu hadisdan istihorani ham ma'nosi chiqyapti. Siz kim haq, kim nohaqligiga shaklanib qolsangiz, Allohning o'ziga qaytib istihora qilishingiz kerak. Allohim, agar bu haq bo'ladigan bo'lsa, menga unga ergashishni nasib qilgin. Agar bu botil bo'ladigan bo'lsa, undan meni uzoq qilgin degan ma'noda duo qilishimiz kerak. Chunki bola o'sha rohib bilan sehrgarning qaysi biri afzal ekanligi to'g'risida ikkilanib qoldi, shaklanib qoldi va buni duoda so'rab ba'zi amaliy ishlarni qildi. Olim o'zidan ko'ra fazilatli bo'lgan kishilarni e'tirof qilishligini ham olamiz bu hadisdan. Chunki rohib bolaning fazilatini ko'rib, u olgan ilm, u olgan taraqqiyotni ko'rib, Alloh unga bergan fazilatni ko'rib tan oldi. Aytdiki, sen mendan afzal bo'lding bugundan boshlab dedi. Va keyingisi, olim odam o'zining shogirdlariga ilm o'qinglar, eng katta maishat sizlarniki, dunyoda juda katta boy bo'lib yashaysizlar degan ichi bo'sh narsalar bilan aldamaslik kerak. Ilm o'qisangiz, haqni bilsangiz, haq yo'lda bo'lsangiz, albatta bir kun boshingizga imtihon kelishligidan ogohlantirishimiz kerak. U imtihon jasadiy, jismidan tashqari qalbiy ham bo'ladi. Juda ko'p odamlar tushunmaydi sizni. Atrofingizda o'tiradi, siz bilan birga yurganda ko'rinadi, lekin tushunmaydi. Bu ham imtihon. Tushuntirishga urinasiz. Bu odamga qanday qilib tushuntirsam bo'lar ekan? Bu odam qanday qilib namozning fazilatli ekanligini men bunga qanaqa qilib o'rgatsam bo'lar ekan? Juda katta imtihon bu. Eng yaqin odamingiz, eng yaqin qarindoshingiz, dadangiz, akangiz, ukangiz, amakingiz, tog'angiz. Qanday qilib bunga men dinni, shariatni o'rgatsam bo'lar ekan? Qayeridan kirib borsam bo'lar ekan degan tashvish juda katta imtihon bu. Keyingi foyda, har qanday yaxshi amallarni, har qanday faoliyatlarning asl foili Alloh ekanligini e'tirof qilib yashash. Aqida bu. Bolani oldiga kelib meni tuzatgin deganda, men seni tuzata olmayman, senga shifoni Alloh beradi dedi. Kimning kalimasida men degan kalima ko'p takrorlansa, u odam bir oz o'zini taftish qilsin. Men undoq qilib tashayman, men mundoq qilib tashayman, meni yaxshi bilmas ekansan, men undoq qilib yuboraman, falon narsa qilib tashayman, men, bular hammasi shaytonning vasvaslari. Shaytonning faoliyati, shayton men dedi.
En birinci menmenlik şeytandan buldu. Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala şeytanın gapını bizge hikaye kılıp eytedi. Demek ki secde kımedin adamge men sanki büyürgen peytimde degende şeytan ne dedi? Ana hayrun minhu dedi. Ana dedi birinci men dedi. Men hayrun minhu ondan yakşı men dedi. Halaktani min nar ve halaktahu min tin dedi. Beni ottan yarattın onu loydan yarattın dedi. Men daş var ki hammasi shaytonning darsi bu. Shayton bergan dars bu. Manni o'ldirishimiz kerak biz. Man kalimamizni o'zimizni ichimizdagi manni o'ldirishimiz kerak. Man kimman? Hech kim emasman deyishimiz kerak. Haqiqatda hech kim emasmiz biz. Hazrat Ali radhiyallohu anhu aytadilarki, kelar joyi najasdan, ketar joyi jifadan, ya'ni o'limtikdan, uning o'rtasida axlat tashuvchi bo'lgan bir jasad nimaga takabbur qiladi degan? Nimasiga kibrlanadi deganlar? Nimaga man saraydi deganlar? Man deydi. Nima uchun? Har bir ishni Allohga nisbat berishimiz kerak. Davolanamiz, doktorga boramiz. Kasal bo'lsak dori ichamiz. Bularning barchasi faoliyatlar, lekin shifoni Alloh beradi deyishimiz kerak. Doktor bermaydi shifoni. Dori tuzatmaydi insonni. Aqidamizda, e'tiqodimizda Alloh tuzatadi deyishimiz kerak. Bolaning oldiga ko'zi ko'r bo'lib kelgan odam juda katta mablag' pul ko'tarib kelgan edi. Mana shu pulni olasan, shu pulni ol, meni ko'zimni tuzat deganda bola nima dedi? Yo'q, men tuzata olmayman, Alloh tuzatadi va menga bu pullaring kerak emas. Sen Allohga iymon keltir, men duo qilaman tuzalasan dedi. Da'vat yo'lida, tavhid yo'lida Allohning haqligini o'rgatish yo'lida ta'madan uzoq bo'lish kerak. Ta'magirlikdan uzoqroq yashash kerak. Bu ta'ma yomon. Payg'ambarlarning barchalari la as'alukum alayhi min ajr deyishdi. Biz sizlarga keltirgan da'vatlarimiz evaziga bir ajr mukofot oylik so'ramayapmiz deyishdi. In ajriya illa ala robbil alamin. Ajrimiz bor, lekin uni Alloh robbil alamin beradi. Bola fazilati bilan, qo'lidagi imkoniyati bilan, bitta duosi bilan bir ko'rning ko'zini ochib qo'yishlik qobiliyatida turibdi. Lekin bu qobiliyatini o'zining obro'siga emas, Allohga iymon keltirishlik yo'liga sarflayapti. Bu kichkinagina qirinti gap, ya'ni qirinti deganda kichkinagina kesilgan gap. Bola o'zining qobiliyatidagi maqtanish fazilatini qurbon qilib, yo meni maqtama deyapti. Sen Allohga iymon keltirgin, ko'zing tuzaladi deyapti. Bitta shaxsni shunday qilib tuzatyapti. Umrining oxirida bo'lsa butun xaloyiqni, butun insoniyatni iymonga kelishlik uchun jonini beryapti. Aniq bilyaptiki, hozir Robbi nomi bilan otilgan o'qda o'lamanman dedi, kamonning o'qida. O'shani butun xaloyiqqa eshittirib qo'yishlik uning maqsadi edi. Ozgina fazilati bilan man deyotgan odamlar xijolat qilsin. Kimsiz siz? Kimman men? Hech kim emasmiz. Asl foil, asl haq Allohning o'zi. Allohgagina suyanishlik bilan najot topamiz biz. Va barcha fazilatlarimizni Allohga iymon keltirishlik yo'liga saplashimiz kerak. Barcha fazilatlarimizni. Misol uchun deylik, musofirda yurgan birodarlarimiz bor. Bir g'ayri dinga, qari keksa kampiriga yoki bir keksa odamga yordam berdingiz. Bir yetimni boshini siladingiz. Bir og'ir ahvolda turgan odamga yordam berib yubordingiz. U odam tabiiyki sizga tashakkur aytgisi keladi, rahmat degisi keladi va kimligingizni so'raydi. O'shanda birinchi men falonchiman demasdan men musulmonman dey. Menga bu ishni o'rgatgan islom dey. Menga bu axloqni ta'lim bergan zot payg'ambar sallallohu alayhi va sallam dey. Butun boshli fazilatingizni da'vat yo'liga sarflang.
ajr so'ramang, mukofot, ularning maqtovini so'ramang. Bola shu shunday qilyapti. Butun boshlig'i qobiliyatini Allohning diniga, tavhidiga, tavhid da'vat uchun sarflayapti. Yana hadis sharifda tavassul masalasi ham ko'tarilgan. Vasila masalasi. Vasila to'g'risida turli xil mavzularni ko'pchilik savol beradi. Vasila bir kishini o'rtaga qo'yib turib Allohdan so'rash. Bola nima qilyapti? Agar rohibning ishi haq bo'ladigan bo'lsa, ey Robbim, bu hayvonni bu tosh bilan o'ldir deyapti. Toshni otyapti, rohibning ishi haqligi uchun hayvon o'lyapti. Rohibni vasila qilyapti bola. Haq bo'lsa, shuning yo'li haq bo'lsa, ey Robbim, menga bu hayvonni o'ldirishda o'zing o'ldirib bergin deyapti. Demak, vasilada ilk shart iymon. Alloh qiladi buni ham. Va lekin o'rtadagi odamning yo'li haq ekanligini o'rtaga qo'yib vasiyat qilish mumkin ekan. Buni ham olishimiz mumkin. Va o'ta qattiq zulm qilavergandan keyin, yolg'on gapiravergandan keyin, makr qilavergandan keyin, harom ishlarga mubtalo bo'lavergandan keyin odamning qalbi quplanishligi ham ko'rishimiz kerak. Qalbi quflangan odamdan yaxshilik fazilat kelmasligini ham bilishimiz kerak. Podshoh o'zini xudoman degan edi. Sehrgarlarini atrofiga yig'ib olib, butun xaloyiqni qo'rqitib, zulm bilan, diktatorlik bilan yashardi. Uni bitta bola maskasini yirtib qo'ygandan keyin tan olib, "Ha, to'g'ri, men xudo emasman" desa najot topardi shu podshoh. Yo, nima qildi? O'sha rohibdan qo'rqdi. O'sha boladan qo'rqdi. O'sha yonida o'tirgan o'zining hammajlisi o'rtog'idan, birodaridan, do'stidan qo'rqdi. Ularni o'ldirdi. Lekin boshiga butun xaloyiqning iymon keltirishlik balosi keldi. Uning boshiga balo bo'ldi. Ko'zi ochilmadi. O'shanda ham butun xaloyiq iymon keltirdi. Bo'pti, ularning podshohiman, men ham iymon keltirsam davom etaman hayotim desa bo'lardi. Yo'q, qalbi quflangan uni. Butun boshli xaloyiqni ham xandaq qazib, chuqur qazib, olov bilan o'ldirdi. Demak, qalbi qulflangan, zulm, shirk, harom ishlar, makr xiylalar bilan tamomila hayotini barbod qilgan odamlardan yaxshilik umid qilishlikda haddan oshmasligimiz kerak. Ba'zan ularni Allohning intiqomiga topshirishlikka jur'at qilishimiz kerak. Yana hadisdan olinadigan foyda, ba'zi o'rinlarda qiynoqqa uchragan odamlar o'zining yaqinlarini sotib qo'yishi, qiynoqqa chidamasdan turib ba'zi narsalarni aytib qo'yishligi tabiiy hol. Insonning insoniylik sharafidan kelib chiqadigan, insoniylik ajziyatidan kelib chiqadigan narsa. Aslida aytmaslik kerak. Rohib aytyapti, aytmagin, meni aytma deyapti. Lekin bolani qattiq qiynalgan paytida rohibni aytib qo'yibdi. Bu to'g'ri tushunishimiz kerak bo'lgan o'rinlarda ishlaydigan ibrat. Yana shuni yaxshi bilish kerak, sistema, nizom, tuzumlar xaloyiqni qattiq ushlab turish oqibatida oxiri o'zi halok bo'ladi. Chunki hech qachon sistema, nizomlar, tuzumlar qattiq odamlarni bosim ostida ushlab turib najot topmaydi. Odamlarning erkini hisobga olish, insonlarning hurriyatini hisobga olish, ularning aqidalarini hurmat e'tiborga olish bilan jamiyatlar davom etadi. Jamiyatlarning, sistemalarning mustahkamligi kuch bosimda emas, yoki aqidada, dinda emas. Jamiyatlarning, sistemalarning mustahkam intizomda turishligi adolatga bog'liq. Adolat qoyim bo'lgan jamiyatlarda iymonsiz bo'lsa ham jamiyat kuchli bo'laveradi. Lekin
adolat bo'lmasa, zulm bo'lsa, birovning haqqiga xiyonat bo'lsa, birovning mazlumni haqqi olinmasa, zolimni qo'lidan tutilmaydigan jamiyat bo'ladigan bo'lsa, u jamiyat iymonlilarning jamiyati bo'lsa ham najot topmaydigan jamiyat bu. Bu narsani biz ko'rishimiz kerak. Mana bu qissaning ibratlaridan birida. Iymondan qaytmaslik. Iymonga tazyiq bo'lgan paytida juda og'ir vaziyatlarda ham iymondan qaytmaslik zarur hisoblanadi. Misol uchun deylik, bir odamga "Sen iymondan qaytgin" deb tazyiq o'tkazilsa va uni o'limga tahdid qilinsa, bizni islom shariatimiz nimani tavsiya qiladi? Qalbida iymonini ushlab, tilida o'sha vaziyatdan chiqib ketishlikka ruxsatni tavsiya qiladi. Ruxsat bor. Bizni shariatimizda fiqhiy ma'noda bu ruxsat bor. Lekin bunga Ammor ibn Yosir radhiyallohu anhu misol qilinadi. Ammor ibn Yosir radhiyallohu anhu iymon keltirganlarida mushriklar tomonidan juda qattiq tazyiqqa olinganlar. Oldilarida ko'zlarini o'rnida ko'z o'ngilarida onalari Sumayya radhiyallohu anhoni shahid qilingan. Otalari qattiq qiynovga olingan. Shunda Hubal deb o'rganlar. Mushriklarning butini nomini zikr qilib o'rganlar. Ammor iymondan qaytdi degan gap tarqaganda oyat nozil bo'ldi. Qalbi xotirjam holda tili bilan zikr qilganlarni istisnosligi, mukrah holda bunga ruxsat borligi. Ammorni chaqirib Rasululloh sallallohu alayhi vasallam so'raganlar: "Ey Ammor, qalbingda nima bor?" deganlar. "Qalbim xotirjam" deganda "iymoning to'lib turibdi sen" deganlar. "Sen iymondan chiqmading" deganlar. Bu ruxsat ekan demak. Endi bir kishining haqqiga tajovuz qilishlik borasida agar sizga qattiq tazyiq o'tkaziladigan bo'lsa, uning haqqiga tajovuz qilgan taqdiringizda ham to'lab berasiz. Tajovuz qilmaslik kerak. To'lab berishlikka haqqi qodir bo'lsa, hech kim tajovuz qilsa to'lashlik zimmasi bilan bo'ladi. Misol uchun deylik, bir odam ochlikdan ular holatga keldida birovning nonini yeb qo'ydi. Unga ruxsat muboh bo'ladi, lekin bu muboh bo'ldi menga, men ular holatda edim, noningni yeb ketdim, bo'ldi demaysiz. Yeb qo'ygan noningizni to'laysiz. Shariat shuni davomini ham ko'rsatadi. Endi bir shunday bir vaziyatlarki, insonlarni eng og'ir holatda ham iymondan qaytmasliklarini fazilat deb biladi islom. Haligi holatga ruxsat, lekin har qanday vaziyatda ham iymonini haq yo'lda oldin tasbit qilib, ilm bilan haqni, ahli sunna val jamoa aqidasini misol uchun haq deb bilib, o'sha yo'lda sobit tura olishlikda uni har qanday tazyiq qaytarmasligini, qaytara olmasligini fazilat deydi. Bunga ham misollar bor. Bilal radhiyallohu anhu og'ir kunlarda ko'kraklariga toshni qo'yib qo'ygan taqdirda ham ahad ahad deb yotaverdilar. Tillarini, hatto tillarini ham bermadilar. Bu ham fazilat ma'nosida. Eslanarkan duo har doim musulmonning quroli ekanligini ham esdan chiqarmasligimiz kerak. Duo bola Allohumma kfinihim Allohumma kfinihim bima shi'ta, o'zing xohlaganingdek bularga kifoya qilgin deb duo qildi. Toqqa chiqqan paytida ham, daryoga borgan paytida ham. O'sha duolari bilan Alloh taolo u unga qarshi bo'lgan dushmanlarni halok qildi. Bu narsalardan, demak, duodan ham g'ofil qolmasligimiz kelib chiqadi. Duoni ham doim qilib yurishimiz kerak. Dunyo qisqa muddatdan iborat. Ko'p takrorlaymiz, lekin qisqa ekanligini ko'pincha o'lganda bilamiz. O'lmagan odam uzun hayot kechiraman deb o'ylayveradi. Yo, juda qisqa umr. Orqamizga qaraganimizda o'tib ketgan umr oldimizdagidan ancha uzun bo'lishi mumkin. Narsalarni doim
bilishimiz kerak, imkoniyatdan foydalanib qolishimiz kerak. Qo'limizda imkoniyat bormi, pulimiz bormi, sharoitimiz bormi, darrov shariatga, islomga, dinga, millat uchun manfaatli narsalarga harakat qilib qolishimiz kerak. Chunki ertaga imkoniyat qo'limizdan ketgan paytida uni qivorardim, buni qivorardim gaplar hammasi quruq gap bo'lib qoladi. Bekorchi gap bo'lib qoladi. Hadisdan yana ko'p foydalar bor. Hozir qancha bo'ldi suhbatimiz? 1 soatdan o'tibdi. Savol-javoblarga ham biroz vaqt ajratamiz inshaalloh. Yana bir foyda bor. Har doim kattalarning gapi to'g'ri bo'ladi degan gapni ham bir oz mulohazasi bor bu hadis sharifda. Ona xandaqga olovga tashlanish arafasida turgan paytida chekindi. Chekingan paytida bola qo'lidagi bola aytdiki, "Ona" dedi, "haqdan istan qaytma orqaga" dedi. "Tasha, tasha o'tga" dedi. "Sen o't ko'rayotgan joy asli jannat" dedi. Bola go'dak haq bo'lib chiqdi o'sha joyda. Butun boshli saltanat o'zini xudoman degan podshohning saltanatiga qarshi go'dak chiqdi. Demak, o'sha joyda go'dakning gapi haq bo'lib turibdi. Yoshlar o'zlarining gaplarini albatta keksalardan, qarilardan, fazilat ahllaridan, donolardan maslahat olib yo'l yurib ko'rish kerak, lekin o'zlaridagi sof, toza fikrlarini ham qurbon qilmasliklari kerak. U fikrlarini ham o'rnida qo'llashlikka urinishlarimiz kerak bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo bizlarni tavhidida mustahkam yashashlik sharafi bilan sharaflantirsin. Qiyomatga qadar bu ummatning haq yo'lda g'olib toifalardan bo'lib borishimizni Alloh taolo o'zi nasib qilsin. Endi savol-javoblarga o'tamiz. Bismillah. Salom bergan birodarlarga va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Hasan Qodirov degan birodarimiz adolat islomda, najot islomda, chunki u Allohning hukmi debdilar. Jumlalar biroz g'aliz. Nimadir demoqchi ekanligingizni tushunyapman, lekin jumla tuzishda g'aliz tuzyapsiz. Adolat islomda ekanligida shubha yo'q. Bu degani boshqa islomdan boshqa odamlarda adolat yo'q degan narsani ifoda qilmaydi. Adolat islomda ekanligini hammamiz bilamiz. Albatta, adolat islomda. Ya'ni adolatni islom dinining kashfiyoti sifatida ko'rmaslik kerak. Islom kashf qildi, ungacha adolat yo'q edi demaymiz. Adolat Allohning yer yuzida qo'ygan qonuniyatlarini tajallisi. Adolatni bir qancha lug'atlari bor. Adolat har bir narsani o'rniga qo'yishga aytiladi. Har bir narsani o'z o'rniga qo'ysangiz, adolat bo'ladi shu. Adil. Mu'tadillik ham shundan kelib chiqqan, mu'tadil, o'rtachalik. Misol uchun deylik, yer sistemasi o'zining radiusida quyosh atrofida aylanib davom etyapti. Eng oxirgi nuqtadan 3 santimetr, 3 millimetr, 3 millimetr uzoqlashsa quyosh sistemasidan 3 millimetr uzoqlashsa yer yuzi muzlab qoladi. Yer yuzi tamomila muzga aylanadi. Buni aksi o'zining radiusida quyoshga yaqinlashgan eng yaqin nuqtadan 3 millimetr quyoshga yana yaqinlashib qolganda edi, yer yuzida hamma narsa kul bo'lardi, kuyib. Mana shuni adolat deyiladi. Alloh subhanahu va taolo shuni adolat ustiga qo'ygan. Adolat ustiga o'rnatgan, ya'ni o'rniga qo'ygan. Nechchi million yillardan beri bular urushib, talashib, tortishib ketmaydi. Nimaga adolatga amal qiladi? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam Makka mushriklaridan qochib hijrat qildilar. Hijrat qilganlarida 3 kishi edi bular. Bittalari payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam, ikkinchilari Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu, uchinchisi Urayqitmidi degan bir odam, mushrik edi u.
yo'l boshlovchi, yo'l ko'rsatuvchi. O'sha payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam bilan garov o'ynadi. Ya'ni garov deganim, uzr, garov emas, shartnoma tuzdi. Aytdiki, menga dedi, faloncha tuya berasan dedi, Madinaga olib borib qo'yaman sizga dedi. Falon tuya, misol uchun 10 ta tuya. Bular yo'lga tushdi, juda og'ir holat. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning tiriklariga ham, o'likliklariga ham 100 ta tuya va'da qilingan. Ushlab kelgan odamga 100 ta tuya. U haliga yo'l boshlovchi 10 ta tuyaga ketyapti, jonini Jabborga berib, halokatga solib. Biladi Rasulullohni shu yerda turganligini. Kechqurun uxlab yotganda otni minib qochib turib, ushlab olib kelib Rasulullohni ushlab berib yuborsa bo'ladi. Yo, bermadi. Madinaga borganda payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam unga aytdilar: "Iymon keltir, bizni safga o't" dedilar. U yo'q dedi. "Menga va'da qilingan tuyani bering" dedi. Tuyani berdilar, olib qaytib keldi. Mushrik edi. Mushrik bo'lib turib adolatda turdi shu odam. Uni keyinchalik ham musulmon bo'lganligi to'g'rida xabar yo'q o'sha odamning. Mushrik holda ketdi, lekin adolat bilan turdi. Ana o'sha adolat. Biz talab qilayotgan adolat, musulmon adolati shu bo'lish kerak. Hozir 10 mingga sotishyapti odamlarni. 10 ming so'm, 10 ming dollar puliga sotishadi. Qadirdonman, eng yaqin do'stimman deb quchoqlab ko'rishib yurgan odamini orqasidan pichoqlaydi. 100 dollar puliga nomusini sotyapti, nomusini sotyapti. 100 dollar pulni berasiz, nomusini sotadi borib. Kelsanga Yevropada boshpara beraman desa, millatini sotyapti. Amerikada turib, butun boshli O'zbekistonni fohishalar yetishtiradigan mamlakat deyapti, ana quruq. Sotyapti, adolatmi shular? Shular o'zlarini adolat peshalar, adolat parvarlar qilib ko'rsatyapti, g'irt sharlatanlar. O'zbek millatini fohisha tarqatadigan millat deyapti, uyalmasdan. O'sha o'zbek millatining ichida singlisi bor, onasi bor. Bu gapni gapirayotganda adolat, zulm, bularni ta'rifini bilib gapirish kerak. Adolat islomda, islomda hamma adolat islomni o'zida, boshqa joyda adolat yo'q degan gap kelib chiqmaydi bundan. Islom adolatli din, har narsani o'rniga qo'yadi. Islomda zulm yo'q. Musulmonlar o'sha islomga amal qilib adolatda boshqalardan peshqadam bo'lishimiz kerak. Eng rivojlangan mamlakatlarda kadr tanlash masalasi bo'yicha odamlarning istor tarixlari ID kartlariga yoziladi. ID'ni tiqsangiz, butun boshli istor tarixi chiqadi odamni. Mamlakatning qaysi burchagiga borib turib, ish bilan taklif qilsa, uning kimligi ko'rinib turadi. O'shaning uchun ular nima qiladi? Allohga iymon keltirmagan bo'lsa-da, ateist bo'lsa-da, dahriy bo'lsa-da, "Yaman adolat qilishim kerak" deydi. Nimaga? Ertaga nomim qoralanib qolmaslik kerak. Menga qarshi turli xil noto'g'ri xabarlar tarqamasligi kerak, chunki mening kelajak ishimga zarar beradi deydi. Adolatga amal qiladi. Musulmon emas lekin. Ulardagi ishlar ham shu adolat, shu o'rniga qo'yishyapti narsalarni. Har narsani o'z o'rniga qo'yish faqat islomning o'zida emas, boshqa joyda ham bor. Shuning uchun Ibn Taymiya rahimahulloh aytadilar-ki, kofir mamlakat bo'lsa-da, adolatlik bo'lsa, bu davlat davom etadi deganlar. Musulmon bo'lsa-da, zolim bo'lsa, bu mamlakat inqirozga uchraydi deganlar. Biz shuni aytyapmiz, ya'ni fikrni kengroq tushunishga urinishni taklif qilamiz. Elnora Otajonova degan singlimiz yoki opamiz aytyaptilar: "Assalomu alaykum va rahmatulloh. Ayol kishining ikki qo'li va yuzidan boshqa yeri nomahramlar uchun avrat hisoblanadi. Lekin ko'pchilik opa-singillarimiz ro'molni bo'yinlariga taqab o'rashadi.
va bo'yinlarining dahangacha bo'lgan 1 yoki 2 santimetr qismi ko'rinib turadi. Bu ham avrat hisoblanadimi? Ro'molni dahangacha yopib o'rash kerakmi? Yoki oddiy o'rasa ham bo'laveradimi? Iltimos hijob masalasida to'liq ma'lumot bersangiz debdilar. Siz tashvish qilyotgan narsa to'g'ri. O'sha avrat yuz, ikki qo'l va ikki kaft, ikki oyoq oshiqdan pastda namozga joiz deyilgan. Qolgan joylarini o'rab yurish kerak. Va bunga o'xshagan masalalar albatta ta'lim bilan, tushuntirish bilan olib borilishiga kerak. Bu Binti Sodiq degan sahifamiz bor. Hazratimizni karimalari yuritishadi. Shulardan maslahat olib, shulardan bunga o'xshagan masalalarni yechimini olib surishtirish kerak. Biz erkaklar ayollarimizni imkon qadar shu narsalarda nazorat qilishimiz kerak. Ularning kiyimlariga, boshqa narsasiga e'tibor berishimiz kerak. Hijob farz. Alloh subhanahu va taolo bir necha o'rinlarda hijobni farzligini aytgan. Va la yubdina zinatahunna degan, zinatlarini oshkor qilmasinlar degan, zinat o'rinlarini ta'riflari bor. Jalobiblarini, ya'ni jilboblarini oldilariga tashlasinlar degan, boshqa holatlar bor. Turli xil holati bor. Albatta, bu mavzu, hijob mavzusi to'g'risida alohida bir suhbat qilamiz inshaalloh. O'shanda uning vasflari, sifatlari nimadan iboratligini gapiramiz. Joyda bir narsani aytib ketaylik. Asosan hijob badanni ichini ko'rsatmaydigan bo'lish kerak. Harir bo'lmaslik kerak. Va badanning shaklini bildirib turmaslik kerak. To'kilib turish kerak. Va aytilgan avrat o'rinlari yopiq bo'lishi kerak. Jahongir Samiti degan birodarimiz, assalomu alaykum ustoz, sizga savolim bor edi. Alloh. Pokiston, Hindiston hududlarida Barlaviylar degan yo'nalish tarqalgan ekan. Meni ajablantirgani, o'zlarini Hanafiyman der ekan. Hozirda internet tarmoqlarida ularning e'tiqodlari va kitoblari keng tarqalgan. Ular bizga o'xshagan Hanafiylardan nimasi bilan ajralib turadi, deyaptilar. Xo'p, Barlaviylar, Biralviylar, Birlaviylar turli xil o'qiladi. Biralviy to'g'rilog'i. Ahmad Rizoxon degan bir shaxs o'tgan, Angliya Hindistonni bosib olib, mustamlaka qilgan paytida chiqqan odamlar. Bu odam ahli ilmlardan bo'lgan o'zining chevrasida, doirasida, lekin g'uluvga ketganligi to'g'risida juda ko'p kitoblarida aqidaga zid bo'lgan gaplarini gapirib yuborganligi to'g'risida ba'zi ulamolarimiz taftish va maqolalarini ham qilishdi. Biralviylar nima uchun bizda ma'qul ko'rilib qolyapti? Ba'zi odamlar bor. Biz O'zbekistonda ba'zi odamlar bor. Dushman sifatida obro'li odamlarni hadafga olishadi. Musulmonlar ko'pchilik ergashgan odamlarni dushman sanashadi, unga qarshi xohlagan ishni qilishadi keyin. O'sha jamoalar bugungi kunda bu 3, 40, 20 degan marosimlarga sunnat emas, bid'at bu millatimizni ichida, millatimizga tegishli bo'lgan holatlarda ularga yengillik bo'lsin, bid'atga amal qilaman deb qarz havola qilib odamlar harajga tushmasin deb diniy idora fatvo berdi. Bizi ustozimiz Sheyx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahulloh maqolalarida, kitoblarida, hammasida savol-javoblarda aytdilar. Shu gaplarga diniy idoraning faoliyatiga qarshi hazratga o'xshagan ustozlarga qarshi bo'lgan toifalar, ba'zi odamlar bor. Ular shu Barlaviy, Biralviy nomi bilan
faoliyat yuritgan toifalarning kitoblaridan raddiya topishdi o'zlaricha. Ularning kitoblarida bemalol 3 ham qilaveradi, 40 ham qilaveradi, 20 ham qilaveradi, 31 ham qilaveradi, 52 ham qilaveradi. Ruh haqida, qabr haqida shunaqangi gaplari bor, og'zingiz ochilib qoladi. Ular payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam g'aybni biladilar, hozir qabrda yotgan joylarida meni gapimni ham eshitib turibdilar, bilib turibdilar, sezib turibdilar degan darajaga g'uluvga ketishgan. Qabrdan najot so'rash, qabrdagi odamlarga sig'inish darajalariga o'tib ketishgan. Bitta yoqqan narsasi nima bularga? Shu o'zlari qoralay olmagan, o'zlari tanqid qilib hech eplay olmagan odamlariga qarshi gaplari bor ekan beralviylarni. 40 qilsa bo'ladi, 20 qilsa bo'ladi degan. O'shaning uchun buni olishib, demak shu bizga ma'qul deb shuni targ'ib qilishyapti. Safsata xavfli jamoat. Angliyaning eng katta jokerlardan bo'lgan jamoat. Yevropada ofislari bor barlaviylarning, juda katta pulga ega jamiyat. Puldor jamiyat ya'ni. Bir kunda 1.5 million odamni ko'chaga olib chiqib miting qila oladigan tashkilot. 1.5 million odamga 100 dollardan pul bersa qancha pul beradi? Mitingga chiqish uchun pul berishadi. Eslatib qo'yay, siyosatchilarning ba'zi ishlarini oshkor qilib qo'yay. Ya 1.5 millionga bermasa ham, 0.5 millioniga beradi, qolgan 1 millionni olib chiqishlik uchun. Jamiyatlarni parokanda qilib tashlaydigan tashkilot, xavfli tashkilot. Buni siyosiylar ham o'rganishlari kerak, darrov oldini olish kerak. Bu agar rivojlanib, bu agar hamma joyga o'zining urug'larini ekadigan bo'lsa, jamiyat uchun katta muammolarni keltirib chiqarishadi. Markazlari Angliyada. O'shatdan turib boshqarishadi. Katta-katta zavodlar, katta-katta pullar aylantirishadi. Angliyada ya'ni Hindistonni bosib olishgan paytida mustamlaka qilishlik uchun ulamolarning o'rtasini bo'lish, debandni bo'lish, laknaviylarni bo'lish, ularni obro'sizlantirish uchun bunga o'xshagan odamlarni ishlab chiqishgan. O'sha besunnatlar ham shulardan chiqqan. Ya'ni o'sha Angliyaning mustamlaka siyosatining natijasida chiqqan demoqchiman. Barlaviylar, besunnatlar, qodiyoniylar bularning hammasi proyekt, proje, ya'ni pul tikilgan ishlar, orqasida pul bor. Musulmonlarni parchalash uchun amalga oshirilgan. Ehtiyot bo'lishimiz kerak. Barlaviylar, Biralviylar to'g'ri jamoat emas. Ahmad Rizoxonning o'zini kitoblarida buni isbotlab qo'yishdi bolalar. Uning qanaqangi aqidalarda buzuq gaplarni gapirganligini. Bizga o'zimizni ahli sunna va jamoa kifoya. Bizni o'zimizni ulamolarimiz, o'zbek zamon ulamolarimizda yetarli manbalarimiz bor. Manbalar yetarsiz bo'lib, bir shariatga amal qila olmaydigan bo'lganimizda edi, kim boshqa bir manba qidirsak edi. Yetadi, manbalarimiz bor. Fiqhdan bo'lsa bor, aqidadan bo'lsa bor, hadisdan bo'lsa bor, tasavvufdan bo'lsa bor. Hamma islomning yo'nalishlarida ilmimiz bor. Endi biz hali aytganimizdek taraqqiyotga urinishimiz kerak. Tortishib o'tiravermasligimiz kerak. Sen nimaga undoq deyapsan, qabrda nimaga bundoq, 3 qilishimiz kerak, 20 qilishimiz kerak degan to'polarlarni yig'ishtirib, bolalarimizni ilmga berishimiz kerak. Intellektni oshirishimiz kerak. Bitta kompyuterda o'tirib, bir dona 1000 dollarga olib kompyuterni olib, shuni ustida 30 kun o'tirib ishlab Facebookni ixtiro qildi. Facebookni tashkil qildi. Facebook ixtirosi o'zi boshqa odamlarniki edi. Ulardan g'oyani olib, o'zini g'oyasi bilan qorishtirib 30 kunning ichida Facebookni ixtiro qildi. Dunyoda eng ko'p pul keltirayotgan, hatto davlatning xazinasiga ham pul bilan yordam beradigan saviyaga chiqqan tashkilot bo'ldi Facebook. Nima asosida? Ilm asosida. Ketmon olib ko'chada chopib ketmonchilarni tahqirlash yo'q. Ketmon olib ko'chada chopib emas, uyda o'tirib, kompyuterda o'tirib qildi shu ishni. Biz nima qilyapmiz? Kompyuterda o'tirib, sen beraliysan, sen undoqsan, sen salafiysan, sen falonsan, pistonsan deyapmiz.
bu degan gaplarimizni haqiqatda jamiyat uchun zararli holatlarni aytishimiz kerak. Hizb-i Tahrir jamoasi qanaqa jamoat? Zararli jamoat. Xavori jamoasi qanaqa jamoat? Zararli jamoat. Ahli sunna val jamoada bo'lishimiz kerak, bu to'g'ri. Lekin o'sha jamiyatlarda millatlarni boshini aylantirishga urinayotgan. Mana hizb jamoasini nima uchun men ko'p tanqid qilyapman? Hamma narsa joyiga tushib, yaxshi bo'lib turibmiz. Minor masjidiga borib, bitta ayol varaqa tashab ketyapti. Xo'ja Ahror valiyga borib, varaqa tashab ketyapti. U ayolga ham aytishgan, tashab kel deyishgan. Ummat uchun foydalimi shu? Hasan Qodirov birodarimiz xizmatlardan. Sizga savol. O'sha ayol Xo'ja Ahror valiyga borib turib, varaqa tashab ketdi imomga. Nima foyda bo'ldi ummatga? Nima foyda ko'zlayapsizlar buni orqasidan? Zararlimi? Zararli. Bo'ldi qilinglar endi, bitta joyga yig'ilib bo'ldi, ilm o'qinglar endi. Millatni kamchiliklari bor. Buni yashaylik. Barlaviy, Biralviy ham xush yangi jamoat chiqdi hozir. Bular ham yangi ixtilofni qo'zg'ab kelishyapti. Ma'lum bir joydan chiqib, ma'lum bir joydan shuni qo'zg'ashyapti. Ilmiy bahslaringizni kelib o'tirib yuzma-yuz qiling. Qo'ying millatni vaqtini olmang. Deyishimiz kerak, Jahongir Samiti birodarimizning savollariga javob. Hanafiyman deyishligi fiqhda bo'lishi mumkin. Fiqhda hanafiy bo'lishi mumkin, lekin Barlaviy, Biralviy tushunchasidagi odamlarning aqidalarida ishkol bor. O'shalarni to'g'ri bilishimiz kerak. Farhod Farhod degan birodarimiz, Qora aka, mumkin bo'lsa roza haqida gaplashsak, nimalar rozani buzadi debdilar. Rozalar nimani buzishi to'g'risida bitta katta dars qilganmiz. O'sha darsni qo'ydik, o'shani bir o'qib eshitib ko'ring. Hammasini bir boshqadan sanaganmiz. Murodjon Mardonovich degan birodarimiz. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Folbun kasal bo'lsa, Qur'on oyatlaridan dam solsa joizmi debdilar? Qur'on oyatlaridan dam solish joiz kimga bo'lishdan qat'iy nazar. Buxoriyda kelgan hadisda Fotiha surasini bir mushrikka dam solib, undan qo'y olganlari to'g'risida hadis bor. Joiz bo'laveradi. Tohir Abdulg'ani degan birodarimiz. Va alaykum assalom va rahmatulloh, duo qilyaptilar. Alloh taolo duolaringizga sherik bo'lsin, bizlarni unga loyiq qilsin. Bardavom bo'lsin. Abdurrahmon Alimov degan birodarimiz. Demak, hamma narsa aqidaga va tavhidga qaratilgan ekanda, agar aqida va tavhid yo'li butun tutsak, biz musulmonlar shundagina Allohning nusrati keladimi debdilar. Allohning nusrati faqatgina aqidaning mustahkamligiga kelmaydi. Allohning nusrati butun dinga keladi. Mukammal dinga amal qilish boshlanganda keyin nusrat keladi. Mukammal dinga amal qilmaganda nusrat bo'lmaydi. Ba'zi asarlar bor, bir qishloqni urinib musulmonlar olisha olmaydi. Bir urinishadi olisha olmaydi, ikki urinishadi olisha olmaydi, hayron bo'lishadi. Shunda Hazrat Umar radhiyallohu anhu aytadilarki, biz bundan ko'ra og'irroq vaziyatlarda ham yengil olganmiz. Nimaga bu qishloqni ola olmayapmiz? Demak, bizda bir muammo bor. Deydilar va taftish qiladilarki, musulmonlar misvak ishlatishga beparvo bo'lishgan ekan. Sunnat aman. Demak, muammo shunda deganlar va misvak ishlatishga buyurganlar. O'sha kuni musulmonlar hammasi misvak ishlatishib, ertasi kun urinishgan, joyi olishgan.
Bundan nimani keltiradi ulamolar? Bundan kelib chiqqan mavzu butun dinga amal qilishimiz kerak deb. To'laligicha hammamiz dinga amal qiladigan saviyaga kelishimiz kerak. O'shanda nusrat Allohdan bo'ladi. Jamiyatlarda oz sonli dinni hali yaxshi bilmaydigan vaziyatda turib xilofat o'rnataman deyishlik naqadar zararli gap. Buni to'g'ri tushunish kerak. Vaziyatni to'g'ri baholash kerak. Biz aytayotgan, tashvish qilayotgan mavzu mana shu. Adhamjon Usmonjonov degan birodarimiz. Assalomu alaykum ustoz. Nabiyulloh ma'nosi nima debdilar? Allohning payg'ambari ma'nosi, Allohning nabiyi ma'nosida. Maya Imiya degan profildan savol beryaptilar. Assalomu alaykum. Roza og'iz hijoma qildirdim. Ochilib ketmadimikin rozam debdilar. Yo'q, hijomada roza ochilmaydi. Xo'p, savollarimiz tugab qoldi shekilli. Keyin pastda yangilari bormi? Duo so'raganlar bor, inshaalloh duo qilamiz. Xo'p. Iqbol Babayev degan birodarimiz. Assalomu alaykum ustoz. Tahorat haqida savolim bor edi. Xo'p, savol ko'pchilik oldida o'qilmaydiganmi deyman, qani? Bo'ladi. Siz bergan savol bo'yicha bo'ladi. Abdurahmon Alimov degan birodarimiz. Alloh hidoyat qilsin abror ustoz va hidoyat qilgan rost bo'lsin. Endi eshitdik hijob farz degan gapingizni debdilar. Demak, sizni hidoyat qilgan rost bo'lsin. Biz doim hijobni farz deymiz. Hijob farz. Hijob degani to'silish farz, avratlarni to'sish farz. Avratlarni to'sadigan libos diniy libos emas. Mana farq mana shu joyda. Abdurahmon Alimov, sal o'siyapsiz, alhamdulillahi robbil alamin. Shunaqa bizning suhbatimizni eshitib turing. Hijob degani to'siq degani, parda. Parda tutish farz, ayollarimizni pardalashimiz farz. Avratlarni berkitishlari farz. Lekin o'sha avratni berkitadigan libos diniy libos emas. Aynan qora rangda bo'lish kerak, aynan falon bo'lish kerak degan diniy unsur emas u. Diniy libos emas u. Nima kiyib bo'lsa ham, qop kiyib olsa ham avrat bekilsa bo'ldi. Farz ado bo'ladi. Bizni gapimizni tushuna olmagan va tushunadigan saviyada bo'lmagan, maktabi nima farqi bor deydigan, xavorijik
likka shu saviya bilan yetib borgan odamlar ana ro'molni diniy kiyinmas dedi deb hijobni diniy kiyinmas dedi degan ma'noni tushunib olishdi. U tushunib olgan ma'nolariga o'zlari aybdor, o'zlari javobgar. U gapni men gapirmaganman. Gapirmayman, gapira olmayman, iymonim unga yo'l qo'ymaydi. Qanaqasiga hijobni farz emas deb bo'ladi. Hijob farz. Lekin hijobning materiali diniy kiyinmas. Tushungandirsiz, Abdurahmon Alimov. Qaytarib aytayman. Nima uchun buni aytamiz? Chunki ro'molni diniy kiyim deb ko'chalarda kiymasin, ish joylarda kiymasin degan qonunni shunga ro'kach qilishyapti. O'sha ro'kachlari uchun javob beryapmiz biz. Yo'q, ro'mol diniy kiyim emas. Xohlagan odam xohlagan joyini bekitib yura oladi. Avrat bekitishlik islomda farz. Abdurahmon Alimov, Alloh sizni hidoyat qilgani rost bo'lsin debsiz. Abror degan gapni o'rniga Abdurahmonni qo'yib qo'ysangiz, rosa tushadi hozir. Nodirbek Karimov degan birodarimiz, assalomu alaykum domla. O'g'il bolaga necha yoshdan namoz va roza buyurilgan debdilar. O'g'il bolaga yoshdan emas, balog'at yoshi aytilgan. Yoshning sanasidan ko'ra balog'at aytilgan. Balog'atga yetishligi o'sha ixtilom bo'lishligi bilan bilinadi. Ixtilom bo'lgan bola necha yoshda bo'lishidan qat'iy nazar o'sha yoshda uning zimmasida ibodatlar farz bo'ladi, takliflar farz bo'ladi. Buni bizni diyorlarda salomatlik doirasida o'rganib 9 yosh deyishgan. Qizlarga 12 yosh, o'g'il bolalarga deyishgan. Agar 9 yoshda qizlar balog'at alomatlarini ko'rmasa, 12 yoshda ko'rmasa, bu alomat 15 yoshgacha cho'zilsa, 15 yoshdan keyin bunga farz majburiy deyishgan. Endi lekin shu joyda bir narsaga e'tibor berish kerak. Farzandlarimiz 15 yoshga kirsa, keyin namoz o'qirkan deb cho'zib yurmaslik kerak. Hadis sharifda va'muru avladakum bis-sala va hum sab'a sinin deganlar, hadisda adashmagan bo'lsam, farzandingizlarni 7 yoshga yetganda namozga buyuringlar. Agar 10 yoshda o'qimasa, urib bo'lsa ham o'rgatinglar deganlar. Uringlar deganlar. O'sha joydan boshlash kerak. 7 yoshdan boshlash kerak. 7 yoshda qo'shilib o'qib turadi siz bilan, aylanib o'rganib o'qib turadi. Keyin 8 yoshda sal siyosat qilib turasiz. 9 yoshda jiddiyroq turasiz. 10 yoshda o'qimasa, urib bo'lsa ham o'qitish kerak. Keyin 11-12 ga kirganda o'zi namozni fazilatiga tushunib qoladi, yetib qoladi. Undan tashqari o'zimizni ham isloq qilishimiz kerak. Otaning qadam tashlashiga ko'ra farzandning aqidasi ham shakllanadi. Ota qanday yuribdi, nimalar qilib yuribdi, farzandiga ta'siri bor. O'sha ma'noda o'zini ham o'nglash kerak. O'ziga ham bir tartib, intizom berish kerak. O'sha ahvolda, ya'ni namoziga, farzandlarning namoziga yordamchi, ko'makchi bo'ladi. Shohruh Xalilov degan birodarimiz, ustoz, yana savolim, ro'zador odam qayt qilsa ro'zasi ochiladimi? Yo'qmi? Javobingiz oldin rahmat debdilar. Qayt qilishlik ikki xil bo'ladi. Birinchisi o'zini o'zi majburlab qayt qilish bor. Ikkinchisi qayt qilishlikni o'zidan o'zi kelishi bor. Kuchi yetmay qoladi, qayt qilib yuboradi odam. O'zidan o'zi qayt qilib yuborganda inson og'zi to'lib qayt qilsa ro'zasi ochiladi. Ochilmaydi. O'zidan o'zi qayt qilib olsa. O'zini o'zi majburlab qayt qildirsa, uni ro'zasi ochiladi. Shu farqi bor ikkalasida. Abdurahmon Alimovga javob berdik. Undan oldin yozgan ekanlar shekillik. Demak, hijob urf-odat, ro'mol diniy libos emas deb yaqinda aytgan gaplaringiz botilmidi debdilar. Yo'q, gaplarim to'g'ri edi, tushunganinglar botil edi. Sizlar tushunib olgan gaplar botil gaplar edi. O'shaunga munosabatan bildirdik, balki munosabatni eshitmagandirsiz. Shariatda usulda qoida bor.
La yunsabu ila sakitinil kavl. Bundan başka lazimul kavm leyse bilazim. Lazimul kavl leyse bilazim. Degen kaide var. Yani lavazimul kavl. Men aytiyatken cümleden kep çıkan manalar menge nisbat berilmeydi. Yani men aytiyatken cümleden siz keltirip çıkarıyatken manalarga men cevapgar masman madami ki onu men tasdiklamasam. Şunu yapsın mı Abdurrahman Alimov? Sizge ilim bu kosun. Men bir gapını gapirdim. Misal için aytdim ki hijab farz, rumal dini urfi kiyip. Dini kiyim mas, urfi kiyim bo'lsa bo'laveradi dedim. Unda aytdim ki, Namanganda boshqacha ro'mol o'raydi, Toshkentda boshqacha ro'mol o'raydi, Andijonda boshqacha ro'mol o'raydi. Bundan bir asr oldin boshqacha edik. Shu urfga ko'ra, odamlarning urfiy holatlariga ko'ra ro'molning shakli, shamoili, tuzilishi o'zgarishi mumkin. U dini kiyim mas, u urfi kiyim bo'ladi. Lekin hijob farz bo'ladi dedim. Bu gap gapirdim. Keyin buni ovolishib nima deyshti? Mana Rumal dini kiyinmez, hijab dini kiyinmez deyipti, deyip tarqatishdi. O'sha gap, ularının gapi. Siz işini yapken, siz eshitayotgan odamlarning gapi. O'sha gapni ular gapirdi, ben gapirmadim. Demek o gapga men javobgar emasman. Mening gapimning ifodasidan kelib chiqqan turli xil ma'nolarni mendan so'rash kerak. Lavazimul qaul, laysa bilazim shu. Qavlning gapning lavozimlari undan kelib chiqqan bir qancha ma'nolarga mendan so'ragandan keyin siz ha to'g'ri ekan deyishingiz kerak. Bo'lmasa bo'lmaydi. Bunga misol keltirdim. Hazrati Imom Buxoriyning tarixlarida bo'lgan, hayotlarida bo'lgan voqeani ham. Imom Buxoriy rahimahulloh Shomga kelgan paytlarida Imom Zuhli degan muhaddisning shogirdlari Imom Buxoriyga savol berishadi. Imom Buxoriyga savol berishib, aytishadiki, qadar haqida nima deysiz deyshadi va Qur'on maxluqmi deb savol berishadi. U kishi aytadilarki, Qur'on g'oyir maxluq deydilar. Qur'on maxluq emas, lekin mushaf yozgan kitoblarimiz, harflarimiz maxluq deydilar. Harflarimiz, kitoblarimiz, talaffuzlarimiz maxluq degan gaplarini olishib, Buxoriy qadariylardan ekan, Qur'onni maxluq dedi deb Shomda muammo qilishgan. Imom Buxoriy rahimahullohga juda katta tashvish yog'dirishgan. Atroflarda hamma muhaddislar yuzi ko'rishgan. Buxoriyning o'zlaridagi gapni ma'nosini tarqatib oborishib shu ishni qilishgan. Lavozimul qavul bilan Buxoriyni qadariy deyishgan o'sha paytda. U Samarqandga kelgan paytlarida ham o'sha gaplarni tashlab olib kelishgan qadariy bu deb. Lavozimul qavuldan. Buxoriy aytgan gapdan kelib chiqqan 8-chi ma'noni o'zlari chiqarib olishib, mana Buxoriy shu ma'noni gapirdi-da deb tuhmat qilishgan u kishiga. Ibn Taymiyya rahmatullohning kitoblaridagi u kishiga bo'lgan tanqidlarning deyarli 100%ini lavozimul qavul deyishadi. Ibn Taymiyya o'zlari bo'lganda edi, ular bilan gaplashganingizda edi, u boshqacha bo'lardi. Ramazon Butiy rahimahulloh aytadilar. Ibn Taymiyaning kitoblarida boshqa tanqidchilar aytayotgan gaplar yo'q. Tanqidchilar o'zlari chiqargan ma'no bilan Ibn Taymiyani tanqid qilishadi. O'zlari tushungan ma'no bilan. Ibn Taymiya u ma'noni aytmagan uni. Deyishadi. Abdurrahmon Alimov, to'g'ri tushuning. Ilm bo'lsin sizga ham. Mening gapimdan kelib chiqqan ma'noga men tasdiqlamagunimcha men javobgar emasman. Tasdiqlasam javobgar bo'laman. Men tasdiqlaydigan narsam nima? Hijob farz. Hijobning qanday material bilan amalga oshirilishligi urfiy holat. Urfga topshirilgan uni. Hamma Saudiyadagi ro'molni o'rashligi farz emas. Material farz emas u. Nima bo'lishdan qat'iy nazar avratni bekitishlik uchun ishlatilgan urfiy materiallar hijobni o'rniga o'tayveradi, o'tayveradi. Bizda paranji ishlatilardi, paranji boshqa mamlakatlarda yo'q. Misrdan kelgan tagi buni undog'ida mundog'ida deb tarqatishadi. Dahriylar boshqacha gap gapirishgan ekan. Dahriylar paranjini o'zi farangi. Farangiylar fransuzlardan kelgan degan ma'noni berishgan ekan. Nima emish? Fransuzlarda ayollar qul ayollarga shunaqa narsa kiydirib qo'yilar ekan. Qullarga ekan u. Keyin u qullardan olib
Müslümanlar uşa öz ayarlarını kul dek körüp farangı kiydirip bu iş gereken. Şunun için onu farangiyi farangiyi deyip uruf bop gitken eken degen gapını yapırdı bittesi. Bu dahrilerinin düşünceleri bu. Dahriler şuna kadar işken. Ayarlarını kul kılışken, kul üçün kullarını kiydirip bu işken degen gapını yapırışken. Yok. Bu ürfi Müslümanların öz cemiyetleri de adat sıfatta koygan narsaları bugün bu. Urfi materyal bugün. Satır avrat farz. Hicab yani. Satır avrat farz. Onun materyali urfi. Haliyem ayı tamam. Hadıram kayıt ve etiyip ben. Materyal urfke tavşırılıyken. Urf kennas. Mene şu cahide kaide var. İslam menbelerinin bittesi urf. Al-urfu kennas deydi. Kaçan ki urf şeriyetke muvafık bulsa. Urfu fasit bulmasa. Fasit, fasat güçlüken urf bulmasa. Urfu sahih bulsa. Şeriyet onu aladı. Kuddu şu rumal masalası da. Satır avrat farz. Onu hamma adamlardan acralı başkaçamaz. Adamlar kiyip yürüyen materyallardan faydalanıp avratını bekitişlik caiz bola uğradı. Degen biz. Çüngendirsiz. Bundan artık sadda çüntür almayayım ben deyken. Ahli sünnadan başkasına ergeşmeslik kerek. Şunday ustoz debdilar. Ha Elshod Yahyoyev degan birodarimiz. Doğru. Abdurrahman Alimov degan birodarimiz yana davom etyaptilar. Hozirda u ayol ustida sudi bo'lyapti ekan. Agar oqlanib chiqsa, demak sizni gaplaringiz har doimgidek tuhmatlardan biri bo'lib chiqadi inshaalloh debdilar. Mening gapimni tuhmat bo'lib chiqishligini orzu qilmang. Tuhmatchi bo'lishimi nima foydasi bor sizga ham? Menga ham foydasi yo'q. Men tuhmatchi bo'lishdan Allohning panohini so'rayman. Hodisani ichki holatidan xabarim bor. Minor masjidiga tashlab ketilgan hodisadan xabarim bor. O'sha joyda edim ben. Ya'ni men o'sha joyda o'sha kuni o'sha joyda bo'lmasam ham o'sha hodisalarning ustida edim. Ya'ni bordi keldim bo'lib turgan payt edi. Ko'chada bitta ayol bitta bolaga bergan varaqani xuddi Qorakaga, Anvar Qorakaga savol-javoblar jumadan keyin maslahatlar, yordamlar, odamlar navbat turib kutib o'tirishadi. Ushnaqa savol-javoblarga o'xshab bitta konvertda, bitta paketda xat qilib kiritib olishgan. Kirgan, turgan, jumadan keyin o'tirilgan, u xatni ochishmadi. Bunaqa xatlar ko'p. O'tirishgan, keyin birdan xabar kelganki, Xo'ja Ahror valiga varaqa tashab ketishibdi. Mana shunaqa bo'lyapti ekan, mana shunaqa bo'lyapti ekan. Musulmonlarni tashvishga solishmi, solish. Keyin qarashganda stolda turgan bo'lgan qog'oz. İyi, bunu yam açık görülüşü deyişken, açısı varaka. Turli hıl gap sözler. Keyin o kameralar var uçattı. Kim geldi, kim ketti, hammasını korup duradıken kameranı kurtarışken. Kamerada çıkan bazı adamlar. Bu, meyle ben onu aklanım çıktı, zulümge uçurasın, başka narsa bulsun demeyim ben, aklansın, çıksın. Lekin bu işini kımasın diye. Kımasın. Kılıyapken, kıldırıyapken adamlarına oyuncak bulmasın diyelim. Şuna et yapmasın. Bir Müslüman ayol akılanıp çıksa böyle ben tuhmatçı bu kadar olayım. Bu, siz için şuna bu kadar olsun. Müslüman ayol akılanıp çıksın. Bunu taraftarım ben bana. Siz kadar oylamayayım ben. Siz kadar ona kadar paskaçlıkla varmayayım ben. Üzür biraz hakaret kuvardım. Lekin seviyeni aşırayım. Not doğru caydasız. Assalomu alaykum. Gap yoki igrushkada navbatini ma'lum bir haq evaziga sotish joizmi deyaptilar. Akramxon Azamxo'jayev degan birodarimiz. Misol uchun chek tortilganda yig'inda bir kishiga $10,000 pul chiqdi. U kishi o'z navbatini misol
uchun 200 dollar evaziga boshqa ishtirokchiga sotishi joizmi? Javob uchun rahmat dedilar. Juda shubhali. Bunday qilmagani ma'qul. Chunki buni orqasidan juda katta hiylalar, turli xil riboga tortib ketadigan, pulni pulga urushtiradigan mavzular kelib chiqishi mumkin. Bunday qilmagan yaxshi. Qurbonali Ne'matzoda degan birodarimiz. Assalomu alaykum Abror aka. Peshob qilgani esdan chiqib, mustahab qilmasdan tahorat qilib, asr namoziga imomlikka o'tgan kishining namozi namozmi debdilar? Bunda najosatni yoyilish miqdoriga qaraladi. Yoyilish miqdori suyuq najosatda kaft miqdorida bo'lsa, shu kaft miqdoridagi kenglikda yuvilmagan suyuq najosat bo'ladigan bo'lsa, uning namozi shu kaft miqdoridan kam bo'lsa afu bo'ladi, o'taveradi. Quruq najosatlarda bu tirnoq quruq najosatlarda bir misqol 4 gram atrofidagisi afu hisoblanadi. Mustahab qilish mustahab o'zi, amalda mustahab, nomi mustahab. Qilsa yaxshi amal hisoblanadi. Lekin tozalash kesak bilanmi, latta bilanmi, paxta bilanmi misol uchun yoki qog'oz bilanmi tozalashni o'zi ko'ngil xotirjam holda tozalansa namozga bo'laveradi. Suv bilan doim yuvishlik farz emas. Suv bilan yuvishni farz deb o'ylab ko'pchilik sovuqda ham kasal bo'lib ham yuvib yuradi. To'g'ri emas u. O'ziga qarash kerak, sog'lig'iga qarash kerak. U mustahab amal. Yaxshi sharoiti yaxshi bo'lsa, yuvsa mustahab bo'ladi. Shah Zaman Xatamov degan birodarimiz folbinlik qilyapti ekanlar. Folbinlik gunoh. Gunohi kabiralardan. Abdurahmon Alimov, xo'p shu gapni hijob haqidagi islom tarixida kimdir aytganmi siz aytgan gaplarni, ya'ni urf-odat deganingizni. Ro'molni ya'ni o'sha ro'mol materialni farz degan bir dona odam top bering siz islom tarixida. Men qo'limni ko'taray keyin. Ro'molni materiali farz shu degan gapni top bering. Ya'ni tushunmayapsiz, tushunmaganingiz uchun so'rayapsiz. Siz tushuning. Satr avrat farz, ro'mol farz emas. Satr avrat farz. Avratni bekitish farz. Ro'molni materiali farz emas. O'sha gapimda turibman, birinchi aytgan gapimda turibman. Ayb qidirishlikka urinmang, aybga tushib qolasiz o'zingiz. To'g'ri, bu Abdurahmon Alimov birodarimiz tushunishni xohlamayapti. Xohlamayapti emas. Mutaassiblik shu. Mutaassiblik o'zi bir tushuncha shakllantirib oladida, o'sha tushunchaga tushmagan odamlarni hammasini noto'g'rilikda ayblaydi. Tushunchangiz noto'g'ri shakllangan. Siz tushunchani to'g'ri shakllantirib oling. Qayta-qayta aytdim men. Hijob farz, satr avrat farz, uning materiali farz emas. Materiali urfiy. Urfga berilgan uni. Urf xohlagandek urfda qilishi mumkin. Faqat dinni shiori belgisi bo'lmaslik kerak. Masalan, xristianlarning xochi, yahudiylarning olti burchagi, shunga o'xshagan narsalar bo'lmasa bo'ldi. Va rangi ham odamlarni tortadigan bo'lmasa bo'ldi. Rangi urfga ko'ra odamlar ichida oddiy odam bo'lib kiyib yurishlikka ma'qul bo'ladigan material bo'lishi kerak. O'sha materiallarni hammasi urfiy. Shuni tushunmayapsizlar. Shular chalkashtiryapsizlar.
subliminatsiya deydi buni. Siz bitta gapni gapirib, orqasidan o'zingiz ma'no chiqaryapsiz, u ma'no xato, o'sha xatoni menga yuklamoqchisiz. Ma'noni chiqargan siz, xatoga men aybdor bo'lmayman. Ta'assub deydi shuni, mutaassiblik. Endi shu ukamizga yoki akamizga javob berib qo'ydik. Ko'pchilik manfaatlansin deymiz, to'g'ri. Lekin bu birodarlarimiz ham o'sha qattagi xavorij bo'lgan, maktab ko'rmagan, ilmdan uzoq bo'lgan odamlarni tuzog'i tushib qolgan bechoralar. Tushunchasi shunaqa. Noto'g'ri tushuncha bilan ularni tuzog'i tushib qolgan. Noto'g'ri tushunchani shakllantirib olgan, shu shakllantirgan tushunchasiga ular yoqqan. O'shunaqa bo'lib yuribdi. Maydalab sabr bilan shuni tushuntirishga urinamiz inshaalloh. Sal doppini bir joyga qo'yib o'ylab fikrlab orqaga qaytish ehtimollari bor. Ko'plari kelishyapti, aytishyapti. Noto'g'ri yurgan ekanmiz, falonchini to'g'ri deb yurgan ekanmiz. Oxiri ma'lum bo'ldi deb chiqib aytishyapti. Inshaalloh umidimiz bor to'g'ri yo'lga o'tishlaridan. Bilalxon To'rayev degan birodarimiz. Assalomu alaykum, bir savol bersam maylimi? Mayli. Bizda insonlar saharlikdan keyin bomdod namozini o'z vaqtidan bir soat avval o'qishib olishyapti. Shu joizmi debdilar? Joiz. Siz sotdingiz ularni bizga. Aytganman Abdurahman Alimov, ro'mol deganman. Shu ro'mol materiali deganman. Siz tushunmagansiz uni. Kesib qo'yganlar sizlarni aldashgan. Aytganmiz uni. Ro'mol deganmiz. Biz ro'mol deymiz, materialni ro'mol materiali deymiz. Arablarda ham ro'mol deydimi yoki? Misrda ro'mol deydimi? Ro'mol demaydi-ku ular. Sarvarbek Karimjonov degan birodarimiz. Qora aka, savolim bor edi. Masjidda azonni kim chaqiradi? Sufiymi yoki qorimi debdilar. Xo'p, masjidda bugungi kunda alohida azon aytishlik uchun muazzin tayin qilingan. O'shalar azon aytadi o'zi aslida hozirgi kunda. Ilgari qadimda azon uchun odamlar qur'a tashlagan. Men aytaman, men aytaman deb janjal to'polon bo'lib talash bo'lgan. Chunki muazzinlik juda sharafli ish. Qiyomat kunida eng bo'yi baland odam muazzin bo'ladi. Shunda qaraganingizda muazzinni ko'rasiz. Bo'yi hammadan bir bo'y baland turadi. Odamlarni o'sha yetalab yuradi. Muazzin. O'shaning uchun uni aytishga harakat qilish yaxshi fazilat. Savob ish, savobli ish. Aytishni bilgan odam muazzinligini 7-8 ta shartlari bor. O'sha shartlarni ado qilgan odam azon aytaveradi. Kim bo'lishdan qat'iy nazar. Sultonxon Majidov tagida pagonni ko'rdinglarmi deyaptilar. Ularni ko'ziga shunaqa ko'rinadi. Yozayotganlar bor-ku, ular doim shunaqa pagonliklarni ichida yurganligi uchun ko'ziga pagon ko'rinaveradi hamma. Bechoralar. Yoki pagonliklarni xizmatini qilib yurgan. Shuning uchun ko'chadagi bitta oddiy odamni ham pagonli deb o'ylaydi. Abdurahmon Alimov yana meni gaplarim fitna chiqarmadi, meni gaplarimdan fitna chiqarishga urindi sizni akalaringiz. Qo'shtino ichidagi dodalaringiz. O'shalar chiqardi fitnani, chiqarishga urinishdi. Lekin alhamdulillah robbil alamin fitnada o'zlari qolishdi. Mayli urushmanglar, ezmalik, mayli ezmalikning ham o'zining sifatlari bor, qo'yaveringlar. Savollarga ketyapmiz.
Akmalxon Yusuf, assalomu alaykum. Charchagan odam bomdod namozini vaqti kirishi bilan namozni o'qib uxlayversa bo'ladimi? Uxlayversa bo'ladi, savobdan bebahra qoladi, 27 darajadan bebahra qoladi. O'shini ham aytib qo'yay. So'rab oldik-ku, domla aytdik-ku, uxlayversak bo'ladi demaslik kerak. Behzod Isayev, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Mahrga narsa tayinlab, hali berishga ulgurmasdan taloqini bergan bo'lsa, shu masala nima bo'ladi debdilar. Bunda ikki xil masala bor. Bittasi mahr tayinlagandan keyin duxul bo'lgan bo'lsa yoki xilvati sahiha bo'lgan bo'lsa, mahr sobit bo'ladi. Hammasini berish kerak. Taloq undan keyin taloq qilsa. Taloqni hali mahrni belgilagan u xilvati sahiha bo'lmadi, duxul bo'lmadi. Unda nima bo'ladi? Undan oldin taloq qilgan bo'lsa, unda mahrni yarmini beradi. Dilmurod Mirjalilov degan birodarimiz. Assalomu alaykum. Eid Ramazon muborak. Qora aka savol. Namoz vaqti kirgani aniq bo'lsa, hatto kechikayotgan bo'lsa, azon eshitilmaydigan joyda azon aytmay takbir bilan o'qisa bo'ladimi debdilar. Vaqt chiqib ketayotgan bo'lsa, azonni ham tark qilib, takbirni ham tark qilib o'qilaveradi. Farz o'qitish kerak, o'qish kerak. Hayotulla Qodirov, qora aka misvak ishlatsa bo'ladimi ro'zador holda debdilar. Misvakni ishlatsa bo'ladi. Misvakni xushbo'yi bo'lmasligi kerak. Xushbo'y bo'lsa makruh bo'ladi. Iloji bo'lsa asrdan keyin ishlatmaslik kerak. Asrgacha ishlatsa bo'ladi. Chunki asrdan keyin shomga qadar ro'zador insonning og'zidan ba'zi hid kelib qoladi. O'sha hid Alloh subhanahu va taoloning nazrida mushka anbardan ko'ra afzal. O'sha hidni yo'qotib qo'ymaslik kerak. Orhan Kantele, selamun aleyküm, hayırlı Ramazanlar. Aleyküm selam, nasılsın? Ne yapıyorsun? Hayırlı Ramazanlar sana da. Arkadaşlarına selam söyle. Senden aldım ayakkabılar, çocuklar giyiyor. Sana da selamları var. Orhan Kantele, bu bizi Türkiye'de bir yakın tanış bulup kaldık. Yaxshi ukamiz ekan, o'zi kurtlardan sport kiyim, oyoq kiyimlari sotar ekan. Bolalarimizga sport oyoq kiyimlari oldik, bitta yaqin birodarimiz bilan borgan edik. O'shanda Facebookda do'stlashib olganmiz. Bo'ldi endi ana bolaga javob bermaymiz albu. Rumol bolaga, rumol. Haqiqiy rumol ekan lekin. Abu Bakr degan birodarimiz, jamoatga kech qolsak, imomni o'qishida xatolar ko'p bo'lsa, biz unga ergashsak bo'ladimi debdilar. Xatolar namozni buzadigan darajada bo'lsa va siz uni bilsangiz ergashmaysiz. Abdusamad Tursunov, ustoz savolim. Hafizahulloh rahimahulloh kimlarga aytiladi debdilar? Hafizahulloh Alloh muhofaza qilsin deb iloji boricha tiriklarga aytiladi. Odatda shu, odatda urfda shu. Hafizahulloh tirik odamlarga aytiladi. Alloh muhofaza qilsin, Alloh saqlasin, balolardan, ofatlardan muhofaza qilsin deyiladi. Rahimahulloh vafot topganlarga aytiladi. Vafot topganlarni Alloh rahmat qilsin, o'zining rahmatiga olsin deb ishlatiladi. Behzod Xurramov degan birodarimiz, savolingizni ko'rmayapman, qaytadan tashlasangiz endi keladi.
Ma'ruf Kenjayev degan birodarimiz. Assalomu alaykum domla. Asr vaqtiga 10 minut qolsa, peshin o'qsa qazo bo'lmaydi debdilar. Qazo bo'lmaydi, lekin u qadar kechiktirmaslik kerak. Makruh u qadar kechiktirishlik. Kamilla Karimova degan singlimiz, domla ro'zador odam atir ishlatsa bo'ladimi debdilar. Erkak kishilarga ro'zador holda atir ishlatsa, ko'chaga chiqishda misol uchun jamoat joylariga kirishlikda bo'laveradi. Ayollar tashqariga chiqishlikda ko'pchilikka hidi boradigan atirlarni ishlatishligi joiz emas. Eri uchun ishlatsa bo'ladi, uyda o'tirib eri uchun o'zining eriga nisbatan atir ishlatsa bo'ladi. Shuni ro'za holatda ham joiz, ya'ni o'zining eri uchun. Orhan Kanteli, aleyküm selam. Eyvallah. Davronbek Alisher uchtigan birodarimiz. Shayx darajasi haqida batafsil ma'lumot bersangiz debdilar. Xo'p, shayx o'zi lug'atda oqsoqol degani, keksa odamlarga ishlatiladi. Arablarda shayxni yoniga foniyni ham qo'shiladi. Shayxi fani deyiladi. O'sha haqiqiy keksaga nisbatan ishlatiladi. Bizni hozirgi jaydari tildagi tarjimasi pensioner degani. Shayxi foniy pensioner, bu fiqhiy istilohi. Lug'atda keksa degani, fiqhiy istilohda shayxi foniy pensioner, pensa yoshiga chiqdi degani. Ya'ni nafaqa yoshiga. Uni yoshlari belgilanadi. Millatlarda jamiyatlarning ijtimoiy kep chiqishligi qarab belgilanadi. Ayollar 50 yoshdan, erkaklar 55 yoshdan yoki ayollar 55, erkaklar 60 yoshdan shunga o'xshab belgilanadi. Bizni qadimgi kitoblarimizda 50-55 ko'rsatilgan. Shayxi foniyning fiqhiy amaliyotlari ham o'zgaradi. Masalan, namozida farq bo'lishi mumkin, ro'zasi biroz yengillanadi. Fidya berish mavzulari bor, tahoratlarida biroz yengilliklar, shayxi foniyning o'ziga yarasha fiqhiy yengilliklari bor. O'shaning uchun shayx ma'nosi taftish qilingan, o'rganilgan. Bu fiqhda. Endi tasavvufda shayx desa, tasavvufda shayx ustoz ma'nosini beradi. Shayxim desa ustozim degani. Yana shayx deb hurmat ma'nosi ham bor. Oqsoqol ma'nosini ham ifoda qiladi. Oqsoqol, hurmatli, gapi olinadigan odam ma'nolarida. Yana qorilarni ham Qur'on o'qigan qorilarni shayx deb aytadi urf. Arab urflarida, arab tili urfida shayx oqsoqol ma'nosi, ustoz ma'nosiga ham ifoda qiladi. Shayx deb aytiladi. Endi hadisda boshqacharoq. Hadisda shayx bu rijol ilmini siqa, ya'ni ishonchlilar silsilasining 6-chi o'rnida 6-chi ishonchlilik darajasi 6-chi o'rinda turganlar. Ya'ni 1-chi o'rinda masalan asah deymiz, siqa deymiz, o'ta ishonchli odamlar deb keladi-keladi-da. Eng oxiri ishonchli odamlarning eng oxirgi darajasi, 6-chi darajasi shayx bo'ladi. Shayxdan keyin jarh boshlanadi. Shayxdan keyin roviylar, masalan,